Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Assalomu alaykum, hurmatli deputatlar va senatorlar, aziz yurtdoshlar, muhtaram mehmonlar, xonimlar va janoblar, Oliy Majlisga va xalqimizga yo'llanayotgan bu yilgi murojaatnoma o'tgan yillardan farqli ravishda murakkab bir davrga to'g'ri kelmoqda. Barchamiz yaxshi bilamizki, bugungi kunda butun insoniyat koronavirus pandemiyasi degan global ofatni boshidan o'tkazmoqda. Bundan ulkan, bunday ulkan falokat jahon miqyosida so'nggi 100 yilda ro'y bermagan desak, ayni haqiqatni aytgan bo'lamiz. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, dunyoning 191 ta mamlakatida 81 million kishi koronavirus bilan kasallangan, ulardan 1 million 765 ming nafari vafot etgan. Pandemiya jahon iqtisodiyoti uchun shunga e'tibor berishingizni iltimos qilaman. Har oyda qariyb 400 milliard dollar miqdorida zarar keltirmoqda. Bugungi kunda qadar dunyo bo'yicha 500 million ish o'rinlari yo'qotildi. Afsuski, bu ofat butun insoniyat qatori xalqimiz uchun ham kutilmagan tashvish va murakkab muammolarni keltirib chiqardi. Buxoro va Sardobada yuz bergan tabiiy va texnogen ofatlar ham el yurtimizning irodasini yana bir bor sinovdan o'tkazdi. Buxari i Sardobi. Xalqimizning bo'kilmas irodasi, fidokorona mehnati va matonati, aholi va davlat organlarining birgalikdagi sa'y-harakatlari tufayli mavjud qiyinchiliklarni mardona yengib o'tmoqdamiz. Xabaringiz bor, pandemiyaning birinchi kunlaridan boshlab butun boshqaruv tizimi va barcha tibbiyot muassasalari favqulodda ish rejimiga o'tkazildi. Qisqa muddatda Toshkent shahri va hududlarida barcha sharoitlarga ega bo'lgan qariyb 30 ming o'rinli davolash maskanlari tashkil etildi. Ular zarur dori-darmon, himoya va eng zamonaviy diagnostika vositalari bilan ta'minlandi. Pandemiyaga qarshi kurashish uchun 200 mingdan ziyod tibbiyot xodimi, jumladan chet ellik 150 nafar yuqori malakali shifokor va mutaxassislar jalb etildi. Xorijdan 600 mingdan ortiq vatandoshlarimiz yurtimizga olib kelindi. Chet elda qiyin ahvolga tushib qolgan 100 mingga yaqin fuqarolarimizga zarur yordamlar ko'rsatildi. Pandemiya oqibatlarini yumshatish va bartaraf etish uchun davlat tomonidan jami 82 trillion so'mlik kompleks chora-tadbirlar amalga oshirildi. Jumladan, inqirozga qarshi jamg'arma tashkil etilib, koronavirusga qarshi kurashish, aholi va korxonalarni qo'llab-quvvatlash bilan bog'liq tadbirlarga byudjetdan 16 trillion so'mdan ortiq mablag' yo'naltirildi. Shuningdek, davlat korxonalariga va 500 mingdan ziyod tadbirkorlik subyekti hamda qariyb 8 million fuqaroga jami 66 trillion so'mlik soliq imtiyozlari, kredit muddatlarini uzaytirish va moliyaviy qo'llab-quvvatlash bo'yicha amaliy yordamlar berildi.
Sahovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida fidoyi va oliy janob vatandoshlarimizning faol ishtirokida 800 mingdan ziyod ehtiyojmand oilalarga 1 trillion so'mdan ortiq moddiy yordam ko'rsatildi. O'z paytida ko'rilgan tezkor va tizimli choralarimiz natijasida ushbu xatarli kasallikning keng tarqalishiga yo'l qo'yilmadi. Yurtimizda osoyishta hayot, barqaror iqtisodiy rivojlanish davom etmoqda. Karantin talablarini to'g'ri qabul qilib, ularga amal qilgan sabr toqatli oliy janob xalqimizga o'ta xatarli vaziyatda o'zini ayamasdan mardona mehnat qilgan jonkuyar shifokorlarga sahovat va ko'mak umumxalq harakatida munosib ishtirok etgan barcha tadbirkor va fuqarolarimizga yana bir bor o'zimning shukr minnatdorchiligimni izhor etaman. Pandemiyaga qarshi kurashda bizga amaliy ko'mak bergan Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, xalqaro moliya institutlari, Rossiya, Xitoy, AQSh, Turkiya, Birlashgan Arab Amirligi, Janubiy Koreya, Yaponiya, Germaniya kabi davlatlar rahbarlariga tashakkur bildiraman. Mamlakatimiz bilan yaqin do'stlik va hamkorlik aloqalarini mustahkamlashga munosib hissa qo'shib kelayotgan chet davlatlarining hurmatli elchilari, xalqaro tashkilotlar vakillariga rahmat aytib, ezgu tilaklarimni bildirishdan mamnunman. Hurmatli parlament a'zolari, qadrli do'stlar. Joriy yilda ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish davlat dasturiga muvofiq yangi O'zbekistonni barpo etish bo'yicha barcha sohalarda islohotlarni qat'iy davom ettirdik. Xalqaro valyuta jamg'armasi va xalqaro reyting agentliklari tahlillariga ko'ra, bu yilgi sinovlarga qaramasdan O'zbekiston dunyoning sanoqli davlatlari orada ijobiy o'sish sur'atlarini saqlab qoldi. Yevropa ittifoqi tuzilmalari bilan yaqin hamkorlikda mamlakatimizga kengaytirilgan savdo preferensiyalari GSP plus tizimi tatbiq etish bo'yicha muhim qadamlar qo'yildi. Ushbu tizim kelgusida respublikamizda ishlab chiqarayotgan 6000 turdagi mahsulotlarni Yevropa bozoriga bosh to'lamasdan olib kirish imkoniyati beradi. Bu o'z navbatda birgina agar misol qilsak, to'qimachilik mahsulotlarini yillik eksportini kamida 300 million dollarga oshirish uchun sharoit yaratadi. Joriy yilda mamlakatimizning xalqaro moliya bozorlariga chiqish imkoniyatlari yanada yaxshilandi. Ilk bor milliy valyutada 2 trillion so'mlik davlat yevro obligatsiyalari past foizlarda joylashtirildi. Bu yil respublikamizda 197 yirik, minglab kichik va o'rta korxonalar hamda infratuzilma obyektlari barpo etildi. Jumladan, Navoiy Ozodda ammiak va karbamid ishlab chiqarish kompleksi hamda azot kislotasi zavodi, Muborak gazli va Shortan neft-gaz korxonalarida suyultirilgan gaz ishlab chiqarish qurilmalari, Toshkent metallurgiya zavodi kabi yirik quvvatlar ishga tushirildi. Birgina energetika sohasida. Mana shunga e'tibor berishlaringizni iltimos qilaman. Nima qilsangiz, bu bizning tariximizda birinchi marta bo'ladi. Birgina energetika sohasida xorijiy investorlar bilan
Mana shunga e'tibor beringlar. Davlat xususiy sheriklik asosida startavalo stroitelstvo 6 novoh. Hech qachon bizda bunaqa bo'lmagan. Hammasi shu vaqtgacha davlat hisobidan bo'ladi, lekin mana birinchi marta davlat xususiy sheriklik asosida 6 yangi elektr stansiyasini barpo etish ishlari boshlandi. Ularning umumiy qiymati 2 milliard dollar bo'lib, 2700 megavatt quvvatiga ega. Toshkent shahrida 2 yangi metro stansiyasi va ilk bor 18 kilometrlik yer usti metrosi foydalanishga topshirildi. Qishloq xo'jaligidagi islohotlar, yer maydonlarini to'liq xususiy klaster va kooperatsiyalarga berilgani paxtachilikda hosildorlikning bir yilda o'rtacha 10%ga oshirish imkoniyatini yaratdi. Meva sabzavotchilik, g'allachilik va chorvachilikda ham 500ga yaqin klaster va kooperatsiyalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Buning natijasida pandemiyaning salbiy ta'siriga qaramasdan 1 milliard dollarlik meva sabzavot eksport qilindi. Bu yil 91 ming gektar yer maydoni qaytadan foydalanishga kiritildi. 133 ming gektar yoki o'tgan yilga nisbatan 2 barobar ko'p suvni tejaydigan texnologiyalar joriy etildi. Tadbirkorlikning keng qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'plab imtiyoz va yengilliklar berildi. Tadbirkorlik subyektlariga 100 trillion so'm yoki 2016 yilga nisbatan qariyb 4 barobar ko'p kreditlar ajratildi. 2021-2020 yil aholining ijtimoiy himoya qilish borasida tub burilish yili bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Можно назвать поворотом в социальной защите населения. Avvalo aholining muayyan qatlami o'rtasida kambag'allik mavjudligini birinchi marta tan olib, uni qisqartirish bo'yicha keng qamrovli ishlarni boshladi. Barcha tuman va shaharlarda, har bir mahallada ehtiyojmand oilalar, ayollar va yoshlar bilan manzilni ishlash bo'yicha mutlaqo yangi tizim joriy etildi. Hammalaring xabarlaring bor, temir daftarlar to'g'risida gap ketyapti. Qisqa muddatda bu tizim orqali 527 ming fuqaroning bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari o'zini o'zi band qilgan aholi uchun soliq imtiyozlari berilishi hamda ko'pgina cheklovlarni bekor qilinishi tufayli 500 ming nafar fuqaro mehnat faoliyatini qonuniy tarzda yo'lga qo'ydi. Dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalariga 300 milliard so'm imtiyozli kredit va subsidiya ajratilgani ham qishloq aholisining ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga yangi yo'nalishga aylandi. Toshkent shahri, Andijon, Jizzax, Qashqadaryo, Samarqand, Sirdaryo va Farg'ona viloyatlarida tashkil etilgan IT parklarda 500 dan ortiq zamonaviy kompaniyalar ish boshladi. Yakunlanayotgan yilda markazlashgan ichimlik suvi ta'minoti yaxshilash uchun 3 trillion so'm yoki 2016 yilga nisbatan 5 barobar ko'p mablag' ajratildi. Natijada aholining toza ichimlik suvi bilan ta'minlash darajasi 73%ga yetdi. Birgina joriy yilda ijtimoiy nafaqa oluvchilar qamrovi 2 barobarga oshirilib, 1 million 200 ming nafarga yetkazildi. Ushbu maqsadlarga byudjetdan 2016 yilga nisbatan 5 barobar ko'p mablag' ajratildi. Kichik yoshdagi bolalarning maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi 4 yil davomida 2 barobar ortib, 60%ga yetkazildi.
Bağçalar sayı ise 3 barabarga köpayıp 14 mingdan aşdı. Bu yıl oliy ta'limga qabul parametrlari 2016 yilga nisbatan 2.5 barabarga o'sdi. Yoshlarimizni oliy ta'lim bilan qamrab olish darajasi 9% dan 25% ga yetdi. Ehtiyojmand oilalarning mingga yaqin qizlari ilk bor oliy o'quv yurtlariga alohida davlat grantlari asosida qabul qilindi. O'zbekiston ochiq ma'lumotlarning kuzatish xalqaro indeksda 125 pog'onaga ko'tarilib, 44-chi o'rinni egalladi. Bunda davlat va jamiyat boshqaruvi sohasidagi 20 ta yo'nalish bo'yicha ko'rsatkichlarni oshkor qilib, borish amaliyoti joriy etilganini muhim ahamiyat kasb etadi. Iqtisodiy erkinlik reytingida ham mamlakatimizning 26 pog'ona ko'tarilgani islohotlarimizning xalqaro maydondagi yana bir bor e'tirofi bo'ladi. Sud huquq sohasi, jumladan jinoiy jazolarni liberallashtirish borasidagi islohotlarimiz ham ishchil davom ettirilmoqda. Natijada bu yil sudlangan shaxslarni 74%ga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar tayinlandi. Jazo muddatini o'tayotgan va tuzalish yo'liga qat'iy kirgan 616 nafar fuqaro afv etildi. Sudlar mustaqilligini ta'minlanishi natijasida joriy yilning o'zida 719 nafar fuqaroga nisbatan oqlov hukm chiqarildi. O'zbekiston fuqarolari qayerda bo'lmasin, ularning konstitutsiyaviy huquqlari ishonchli himoya qilindi. Mehr 3 operatsiyasi amalga oshirilib, Suriyadan yana 98 nafar fuqaro, asosan ayollar va bolalar vatanimizga olib kelganini hammalaringiz guvohi bo'ldilar. Jahonda kechayotgan murakkab geosiyosiy jarayonlar, koronavirus pandemiyasi va global iqtisodiy inqiroz sharoitida O'zbekiston ochiq va pragmatik tashqi siyosatni faol olib bormoqda. Xalqaro maydondagi qat'iy sa'y-harakatlarimiz natijasida yurtimizning nufuzi va obro'yi e'tibori tobora yuksalmoqda. Mamlakatimiz tarixda birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashga a'zo etib saylandi. Yaqinda AQSh Davlat Departamenti tomonidan O'zbekiston diniy erkinlik sohasidagi maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatidan chiqarilgani ham keng ko'lamli demokratik islohotlarimizning e'tirofidir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining oliy minbaridan ilgari surgan global va mintaqaviy tashabbuslarimiz dunyo hamjamiyati tomonidan katta qiziqish bilan qabul qilinib, qo'llab-quvvatlanmoqda. Qadrli xalq noiblari, aziz yurtdoshlar, barchangizga ma'lumki, kirib kelayotgan 2021 yilda O'zbekiston Respublikasini davlat mustaqilligiga 30 yil to'ladi. Albatta, bu tarixiy sanani siz azizlar va butun xalqimiz bilan birgalikda yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik degan ezgu g'oya asosida keng bayram qilamiz. Bugun kelgusi yil uchun reja va dasturlarimizning aniq belgilab olar ekanmiz. Mustaqillik yillarida erishgan yutuqlarimizni yanada mustahkamlab, eng muhim va ustuvor sohalarni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratamiz, albatta. Ta'kidlash kerakki, pandemiya barchamizga tibbiyotning birlamchi bug'uni, tez yordam xizmati, sanitariya-epidemiologiya tizimini tubdan isloh qilish muhim hayotiy zarurat ekanini yana bir bor ko'rsatdi. Hozirgi vaqtda dunyoning boshqa mintaqalarida kuzatilayotgan pandemiyaning navbatdagi to'lqini va u bilan bog'liq xavf-xatarlar
hammamizni yanada hushyor va ogoh bo'lishga undamoqda. Buyuk ajdodimiz Imom Maturidiy hazratlarining tiriklik hikmatini sog'lig'ida deb bilgin degan chuqur ma'noli so'zlari naqadar to'g'ri ekanini hayotning o'zi bugun qayta-qayta isbotlanmoqda. Shu bois mavjud imkoniyat va salohiyatimiz, pandemiya davrida orttirgan tajribamiz hamda xorijdagi ilg'or yutuqlardan foydalanib aholi salomatligini asrash va mustahkamlash borasidagi tub islohotlarimizni yangi bosqichga ko'tarishimiz zarur. Uni hozir hayotni o'zi bizga ko'ndalang qo'yib, biz shuni qilishimiz majbur. Buni butun xalqimiz mana shu pandemiya paytida ko'rdi va kuzatib bormoqda. Bunda aholi, ayniqsa yoshlarimiz o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib etish eng ustuvor yo'nalishlardan biri bo'lishi lozim. Umuman, har qanday jamiyat taraqqiyotida uning kelajagini ta'minlaydigan yosh avlodning sog'lom va barkamol bo'lib voyaga yetishi hal qiluvchi o'rin tutadi. Shu sababli biz islohotlarimiz ko'lami va samarasini yanada oshirishda har tomonlama yetuk zamonaviy bilim va hunarlarni puxta egallagan azmu shijoatli tashabbuskor yoshlarimizga tayanamiz. Biz o'z oldimizga mamlakatimizda 3-chi renessans poydevorini barpo etishda ulug' maqsadni qo'ygan ekan biz. Buning uchun yangi xorazmiylar, beruniylar, ibn sinolar, mirzo ulug'beklar, navoiy va boburlarning tarbiyalab beradigan muhit va sharoitlarni yaratishimiz kerak. Bunda avvalo ta'lim va tarbiyani rivojlantirish, sog'lom turmush tarzini qaror toptirish, ilm, fan va innovatsiyalarni taraqqiy ettirish milliy g'oyamizning asosiy ustunlari bo'lib xizmat qilishi lozim. Ushbu maqsad yo'lida yoshlarimiz o'z oldiga katta marralarni qo'yib, ularga erishishlari uchun keng imkoniyatlar yaratish va har tomonlama ko'mak berish barchamiz uchun eng ustuvor vazifa bo'lishi zarur. Shundagina farzandlarimiz xalqimizning asriy orzu umidlarini ro'yobga chiqaradigan buyuk va qudratli kuchga aylanadi. Shu maqsadda yangi O'zbekiston maktab ostonasidan ta'lim tarbiya tizimidan boshlanadi degan g'oya asosida keng ko'lamli islohotlarni amalga oshiryapmiz. Birinchidan, yosh avlodga bog'cha, maktab va oliygohda sifatli ta'lim tarbiya berishni yo'lga qo'yamiz. Ular jismoniy va ma'naviy sog'lom vatanparvar insonlar bo'lib ulg'ayishi uchun barcha kuch va imkoniyatlarni safarbar etamiz. Ikkinchidan, yoshlarni zamonaviy bilim va tajribalar, milliy va umumbashariy qadriyatlar asosida mustaqil va mantiqiy fikrlaydigan, ezgu fazilatlar egasi bo'lgan insonlar etib voyaga yetkazamiz. Uchinchidan, o'g'il qizlarimizni mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan zamonaviy kasb-hunarlarga o'rgatish, ularda tadbirkorlik ko'nikmalari va mehnatsevarlik fazilatlarini shakllantirish hamda tashabbuslarni ro'yobga chiqarish, ish va uy-joy bilan ta'minlashga ustuvor ahamiyat qaratamiz. Bir so'z bilan aytganda, bola tug'ilgandan boshlab 30 yoshgacha bo'lgan davrda uni har tomonlama qo'llab-quvvatlaydigan, hayotda munosib o'rin topish uchun ko'mak beradigan yaxlit va uzluksiz tizim yaratiladi. Dunyo tajribasi shuni ko'rsatadiki, yosh avlodni har tomonlama barkamol etib voyaga yetkazish uchun sarflangan sarmoya
Cemiyette 10-100 baravar kök fayda keltiredi. Büyük baba kalanımız Ebu Ali İbn Sina bundan 1000 yıl aldın. Dev yürek ve batır insanlar. Gelecekte sadır bölgen kıyınçliklerden korkmaydı diye beciz aitmegen. Yakında Kaşkadarya, Xorazm viloyatlarida ve Chilonzor tumanida bo'lib o'tgan uchrashuvlarda yoshlarimiz tomonidan bildirilgan dadil fikr va tashabbuslar meni juda quvontirdi. Ayniqsa hammalaring xabarlaring bor, kuni kecha yoshlar forumida o'g'il-qizlarimizning yonib turgan ko'zlarida ulkan azmu shijoati, bilimga tashnalik va yangilikka intilishini ko'rib, yanada ruhlandim va ulardan kuch oldim. Ibn Sino bobomiz aytgan dav yurak va botir yoshlar aynan shu farzandlarim ekaniga yana bir bor amin bo'ldim. Agar katta avlodning bilimi va tajribasini uzoqni ko'ra olish fazilatlarini yoshlarimizdagi g'ayrat, shijoat, mardlik va fidoilik bilan birlashtira olsak, ko'zlangan marralarga albatta yetamiz. Yangi O'zbekistonni ana shunday bilimli va bunyodkor yoshlarimiz bilan birgalikda barpo etamiz. Ana shu muhim yo'nalishlarda boshlagan ishlarimizni davom ettirish va yangi yuksak bosqichlarga ko'tarish maqsadida kirib kelayotgan 2021 yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etamiz. Bu taklifni mana shunday qo'llab-quvvatlaganingiz uchun barchangizga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Albatta, nom berish juda og'ir. Nimaga desangiz, mana bu yilgi og'ir yilga kelmasdan shu ilm-fan ma'rifatga bergan e'tiborimiz juda hamma sohalarda birinchi qadam qaysi iqtisodiy natijalar bo'yicha ham qo'ygan qadamlarimizga albatta yilga nima nom berganimizga e'tibor katta qaratdik. Albatta kelgusi yilga nima nom berish bo'yicha juda ko'p mana shu biz ko'pdan birin tayyorgarlik qildik. Mana shu yoshlarimizga bo'lgan e'tiborimiz joylardagi mana shu mahalliy kengashlar da mahalliy rahbarlar umuman butun mana shu muhit yoshlarga e'tibor albatta qilishni zarurligini yana bir marta ko'rsatdi va ikkinchidan pandemiya paytida aholi salomatligini mustahkamlash bo'yicha boshlangan katta-katta ishlarimizni agar bugun davom etmasak, bugun mana shu pandemiya ko'ndalang qo'ygan katta-katta muammolarni bugun hal qilmasak, ertaga kech bo'ladi. Odamlarimiz mana shunday kamchiliklardan, mana shu muammolardan uzoq-uzoq ayniqsa qishloqlarda pandemiya paytida hammamiz qiynaldik. Sarosimaga tushganimiz yo'q, lekin qiynaldik va ko'ndalang o'zimizning muammolarimiz bilindi va mana shu uchun katta sizlarga rahmat, mana shu yoshlar yili nomi bilan yoshlarni qo'llab-quvvatlash. Albatta katta-katta mana forumda ham katta-katta masalalar yoshlar bo'yicha aytildi. Yana katta tayyorgarlik qilyapmiz. Shunday imkoniyat yaratishimiz kerakki, yoshlarga hamma sharoitni yaratib, ular haqiqiy
hozirgi buyuk O'zbekistonni, buyuk kelajagi nuqtai nazardan ularga sharoit yaratsak, ular ko'p narsaga qodir ekanini hammamiz guvohi bo'lib turibmiz. Va albatta, mana shu pandemiya masalasi bilan aholi salomatligini mustahkamlash bo'yicha qonunlarimiz, qarorlarimiz, imkoniyatlarimizni 2-3 karra albatta ko'paytiramiz. 2021 yil nomida belgilangan sohalarni tub isloh qilish va yanada rivojlantirish bo'yicha quyidagi keng ko'lamli ishlarni amalga oshirishimiz lozim. Birinchidan, bola dunyoga kelgandan boshlab unda aynan maktabgacha bo'lgan yoshda aqliy faollik oshadi. Axloqiy, estetik va jismoniy xislatlar shakllanadi. Shu bois ham kelgusi yillarda maktabgacha ta'lim sohasini rivojlantirish borasidagi strategik maqsadimiz ijtimoiy ahvolidan qat'iy nazar bog'cha yoshidagi har bir bolani ushbu ta'lim yo'nalishi bilan to'liq qamrab olish uchun zarur sharoitlarni yaratishdan iborat. Kelgusi yil yakuni bilan maktabgacha ta'lim qamrovi 65%ga, 2023 yil oxiriga esa 75%ga yetkazishimiz kerak. Bu ishlarga byudjetdan 600 milliard so'm subsidiya berish hisobidan qo'shimcha 2 mingta nodavlat bog'cha tashkil etib, xususiy sektor ulushi 25%ga yetkaziladi. Shuningdek, 2021 yilda maktabga tayyorlashning bepul tizimi bilan 560 ming nafar 6 yoshli bolalar yoki ularning 82% qamrab olinadi. Uzoq qishloqlarda maktabgacha ta'lim muqobil shakllari yanada kengaytiriladi. Bunda UNICEF hamda Jahon banki bilan hamkorlikda imkoniyati cheklangan bolalar uchun maktabgacha ta'limni uyda berish modeli ham yo'lga qo'yiladi. Ikkinchidan, maktab ta'limini tubdan yaxshilash va uni sifatini oshirish, hayotimizda muallimlarga munosib sharoit yaratish borasidagi islohotlar jadal davom ettiriladi. Kelgusi yil 30 ta yangi maktab qurish, 320 ta maktabni ta'mirlash va moddiy texnik bazasini yaxshilash maqsadida byudjetdan 2 trillion so'm ajratiladi. Sohada yagona elektron ta'lim tizimini joriy etishga kelgusi 2 yilda 250 milliard so'm yo'naltiriladi. Ta'lim sifatini tubdan yaxshilash maqsadida avvalo o'quv dasturlari, o'qituvchi va domlalar uchun metodik qo'llanmalarni ilg'or xalqaro dasturlarga moslashtirishimiz lozim. Bolalarning tahliliy va kreativ fikrlash qobiliyatini rivojlantirish uchun ularga sermazmun va tushunarli darsliklar yaratishimiz zarur. Bu hammasi hozir o'zimiz aniqlagan kamchiliklarimiz va hayotdagi mana shu xalq ta'limda, maktabgacha ta'limda muammolarimiz. Bu borada kelgusi o'quv yilida boshlang'ich sinflarda davlat ta'lim standartlari o'rniga eski qolib qolganmizda davlat standartlari deb balamparvoz gapiramiz, lekin u davlat standartlari ichida hozirgi sharoitga mos emas. Uni o'rniga ilg'or xorijiy tajriba asosida bolaga ortiqcha yuklama bermaydigan milliy o'quv dasturi joriy etilishi vaqt soati keldi. Bolaga qarab, umumta'lim maktablaridagi ta'lim sifatini poytaxtda ham, olis qishloqlarda ham yuqori bo'lishi shart. Buning uchun chekka hududlarda maktablarning malakali kadrlar bilan ta'minlash, ta'lim sifatini yaxshilash bo'yicha alohida dastur amalga oshiriladi. Jumladan, boshqa tumanda olis maktabga borib dars beradigan o'qituvchilar oyligiga 50%, boshqa viloyatga borib ishlasa 100% ustama haq to'lanadi. Thank you.
Biz şu vakitçe gapirdik kışlakka nimaga o'qituvchilar bormaydi, nimaga Toshkentdan bormaydi. Uyi bo'lmasa, oyligi bo'lmasa nimaga boradi? Mana shunday qattiq motivatsiya qilamiz albatta, yana bir marta aytaman. Boshqa tumandagi olis maktabga borib ishlasa 50%. Agar mana shu boshqa viloyatga yoki Toshkentdan borib qishloqlarda ishlasa 100% ustama haq to'lash, men o'ylayman, juda adolatli tizim. Shuningdek, hududlarda xususiy maktablar faoliyatini rag'batlantirish uchun byudjetdan subsidiyalar ajratiladi. Yoshlarning iqtidori va salohiyatini to'g'ri yo'naltirishga qaratilgan uzluksiz tizim yaratiladi. Kelgusi yilda yurtimizda 10 prezident maktabi, kimiya, biologiya, matematika, axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan 197 maktab o'z faoliyatini boshlaydi. Iqtidorli o'g'il-qizlarimizning yuqori texnologiyalar va zamonaviy bilimlarni chuqur o'zlashtirishga keng sharoit yaratish hamda raqobatbardosh milliy kadrlarni yangi avlodini tayyorlash maqsadida Toshkent shahrida alohida yangi universitet tashkil etamiz. Ushbu oliygohda chet eldagi yetakchi olimlar va professor o'qituvchilar jalb qilinib, yoshlarga eng zamonaviy dasturlar asosida ta'lim tarbiya beramiz. Eng katta maqsadimiz albatta chetda borib bolalarimizni o'qitib kelamiz, lekin mana o'zlaring ko'ryapsizlar, mana shu hozirgi prezident maktablarida, maxsus maktablarida, matematika maktablarida, biologiya maktablarida bolalarimiz katta-katta yutuqlar konkurslarda yutib chet ellarga borib o'qiyapti. Lekin bizdagi eng katta maqsad bu universitetni tashkil qilishimiz. Bu oson gap emas, bu katta mablag' talab etadi, katta-katta kuch talab etadi, lekin bitta narsa, mana shunday oliygoh tuzish vaqt soati keldi va yoshlarimiz chet elga bormasdan o'z diyorida, o'z yurtida, o'z onasi bilan, otalari bilan, o'z mana shu sevgan vatanida o'qsa, men o'ylayman, nur ustiga nur bo'ladi. Bolalarimizning mehnat ko'nikmalarini maktab davridan boshlab shakllantirib borish maqsadida kasbga o'rgatish tizimi joriy etiladi. Yana bir masala, pedagoglar malakasini oshirish, ularning mashaqqatli mehnatini rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratiladi. Ma'lumki, muallimlar hozirgi vaqtda eskicha usulda har 5 yilda malaka oshiradi. Bundan buyon ularning hayot davomida o'qitish tamoyili asosida o'z malakasini uzluksiz oshirib borish yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, o'qituvchilarning o'z fanini bilishi, pedagogik mahorati va psixologik tayyorgarligidan kelib chiqib, toifa berish mezonlari ham qayta ko'rib chiqiladi. Yana bir bor takrorlayman, jamiyatda o'qituvchi kasbi eng nufuzli va obro'yli kasb bo'lishi lozim. Muallimlarimiz bolalarga sifatli ta'lim berish va o'z ustida ishlashdan boshqa narsa haqida o'ylamasligi uchun davlat barcha sharoitlarni yaratib berishi zarur. Katta rahmat, buni to'g'ri tushunib, mana shunday olqishlaganlaring. Agar biz haqiqatda muallim obro'yini jamiyatimizda, vatanimizda, O'zbekistonimizda qanday yuqori cho'qqiga chiqarsak, baribir yillar o'tadi, vaqt o'tadi, o'zini juda katta natijasi berishga men ishonaman. Rahmat.
Shu bois o'qituvchi, murabbiy va metodistlar mehnatiga munosib haq to'lash bo'yicha boshlangan ishlarimiz kelgusi yilda ham davom ettiriladi. Buning uchun xalq ta'limi xodimlarining rag'batlantirish hududiy jamg'armasiga 330 milliard so'm bu yil yo'naltiriladi. Shu bilan birga 240 mingdan ziyod maktab o'qituvchilariga sinf rahbarligi uchun ustama to'lovlar 1.5 barobarga oshirilib, byudjetdan 400 milliard so'm qo'shimcha mablag' ajratiladi. Uchinchidan, oliy ta'limning qamrovi va sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratiladi. Keyingi yildan boshlab oliy ta'limga ajratiladigan davlat grantlar soni kamida 25% ga oshiriladi. Oliy o'quv yurtlariga qabul qilishda ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar soni mana bu yil qanday yaxshi tajriba qilganidek, qanday manga xatlar kelyapti. Ota-onalardan qizlarimiz grant asosida kirdi. Shuning uchun ularni inobatga olib oliy o'quv yurtlariga qabul qilishda ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar soni 2 barobarga ko'paytirib 2000 taga yetkazamiz. A'lo baholarga o'qiyotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj qizlar uchun maxsus stipendiyalar joriy etiladi. Shu o'rinda bir fikrni aytmoqchiman. Hozirgi vaqtda yoshlar eng nufuzli oliygohlarga kirish uchun intiladi. Lekin oliy o'quv yurtlari o'rtasida bilimli va iqtidorli yoshlarni jalb qilish bo'yicha hali raqobat yo'q. Qanday og'ir bo'lmasin, bu adolatli haqiqat. Shu sababli xususiy oliygohlarga ham kerakli mutaxassislarni tayyorlash bo'yicha davlat buyurtmasi berish tizimi yo'lga qo'yiladi. Oliygohlar va ta'lim tizimining quy bug'unlari o'rtasidagi uzviylikni kuchaytirish maqsadida 65 ta akademik litsey oliy o'quv yurtlari tasarrufga o'tkaziladi. Shuningdek 187 ta texnikum ham o'z yo'nalishi bo'yicha mana birinchi marta turdosh oliygoh va albatta tarmoq turdosh bu texnikum nima uchun kerak o'zi? Qayerlarga ana shu mutaxassis tayinlaydi? O'sha turdosh oliygoh albatta u texnikumga biriktiriladi va albatta tarmoq korxonalarga biriktiriladi. Nimaga desangiz, o'qish bilan zamon bizda boshqacha, hayot boshqa, o'qitish boshqa. Kimdir o'qitaveradi, u bolalarni ishga talab qilish yoki joylashtirish mutlaqo tizim yo'q. Shuning uchun 187 ta texnikum tashkil qildik, sharoit yaratdik. Endi u texnikumlarni mutlaqo boshqacha tizimda oliygohlarga biriktirib va tarmoq, har bir tarmoq biriktirib o'zi uchun kasbiy hunarlarni o'zini sharoiti uchun o'zi bilgan taqdirda o'ziga kerak tarzda albatta o'qitishni tashkil qilamiz. Nufuzli xorijiy universitetlar, ilmiy va innovatsion markazlar bilan aloqalarni kuchaytirish, ular bilan kadrlar tayyorlash bo'yicha hamkorlikni yanada kengaytirishimiz zarur. Shu munosabat bilan kelgusi yilda El yurt umidi jamg'armasi orqali yetakchi xorijiy oliy o'quv yurtlarining magistratura va doktoranturasiga o'qishga yuboriladigan yoshlar sonini 5 barobarga ko'paytiramiz. Bu dastur orqali ilk bor bakalavr yo'nalishdagi chet ellarga 100 nafar o'g'il qizlarimizni yuboramiz. Keyingi yillardan ularning soni 2-3 barobarga ko'paytiriladi. Yangi yilda yurtimizdagi 30 ta yetakchi oliygohga o'quv dasturlarini ishlab chiqish mana shunga e'tibor beringlar. Birinchi marta o'quv dasturlarini ishlab chiqish, qabul kvotasi va moliyaviy masalalarni mustaqil hal qilish uchun huquq beriladi. This is to the final table.
Sekin-sekin bunu ko'paytirib boramiz. U byurokratiya o'sha vazirlikda o'tirgan birikta ilimsiz, bilimsiz odamlar bu oliygohlarda bo'layotgan katta-katta o'zgarishlarni sezmasdan va katta-katta islohotlarni amalga oshirish, dars berish, informatsion texnologiya, tillarni o'zgartirish, zamonaviy ta'lim berish, eng asosiy metodika o'zgarishlarni inobatga olib, mana shu o'tkizda yetakchi oliygohga qanday og'ir bo'lmasin, ularni o'rgatishimiz kerak. O'quv darslarini ishlab chiqish, qabul kvotasi va moliyaviy masalalarni mustaqil hal qilishga bermasak, ular ham tepaga qarab o'tirishga o'rganib qoladi. To'rtinchidan, mamlakat taraqqiyotining zamini hech shubhasiz ilm-fan va innovatsiyalardir. Kelgusi yilda ilm-fan sohasida oliygohlar va ilmiy tashkilotlardagi doktorantlar soni 4,5 mingtaga yetkaziladi yoki 2017 yilga nisbatan 3 barobarga oshiriladi. Ushbu maqsadlar uchun byudjetdan qo'shimcha 240 milliard so'm ajratiladi. Ilg'or xalqaro amaliyot asosida dotsent va professor ilmiy unvonlari, falsafa va fan doktori ilmiy darajalarini berish vakolati o'z yo'nalishi bo'yicha nufuzli bo'lgan oliygohlarning ilmiy kengashlariga o'tkaziladi. Joriy yilda ilk bor matematika, kimyo, biologiya va geologiya fanlarini ta'lim va ilmning ustuvor yo'nalishlari sifatida belgilab, ularning kompleks rivojlantirish choralari ko'rildi. Jumladan 98-da ixtisoslashgan maktablar hamda geologiya fanlari universiteti tashkil etildi. O'quv dasturlari tubdan qayta ko'rib chiqildi, o'qituvchilarning ish haqlari oshirildi. Endi keyingi yil uchun ustuvor ilm-fan yo'nalishlarini belgilab olishimiz zarur. Agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, dunyodagi deyarli barcha kashfiyot va texnologiyalarni yaratishda fizika fani fundamental asos bo'lganini ko'ramiz. Haqiqatda ham fizika qonuniyatlarini chuqur egallanmasdan turib, mashinasozlik, elektrotexnika, IT, suv va energetika tejaydigan texnologiyalar kabi bugun zamon talab qilayotgan sohalarda natijaga erishib bo'lmaydi. Buyuk mutafakkir shoirimiz Mirzo Alisher Navoiy o'z davrida yoshlarga murojaat qilib, quyoshlik istasang, kashfiy kamol et deb bekor aytmagan. Chindan ham odamlarga quyoshdek beminnat nur taratishni, yaxshilik qilishni istaydigan inson kamolatga intilib, turli ilm va kasb hunarlarini o'zlashtirishi lozim. Hozirgi davrda xorijiy tillarning mukammal o'rganmasdan turib, buyuk bobomiz aytgan ana shunday marralarga erishib bo'lmaydi desak adashmagan bo'lamiz. Bunday o'tkir talablarga amal qilib, kelgusi yilda fizika va chet tillari o'qitishning ustuvor yo'nalish etib belgilashni taklif etaman. Shu maqsadda kelgusi yilda ta'limning barcha bo'g'inlarida ushbu fanlarni o'qitish sifatini tubdan oshirish, ixtisoslashgan maktablar ochish, malakali pedagoglarni jalb etish kabi tizimli ishlar amalga oshiriladi. Fizika bo'yicha Ahmad Farg'oniy nomidagi xalqaro fan olimpiadasi tashkil etiladi. Shuningdek, fizika yo'nalishida ilmiy izlanishlar ko'lami va sifatini oshirish, yosh olimlarga zarur shart-sharoitlar yaratish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar amalga oshiriladi. 5-chidan, yoshlar o'rtasida bandlikni ta'minlash va tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash masalasi e'tiborimiz markazida bo'ladi. Buning uchun kelgusi yilda professional ta'lim
tizimi mehnat bozoridagi talab va xalqaro andozalarga mos yangicha yondashuvlar asosida isloh qilinadi. Bundan buyon ishchi kasblar bo'yicha talab qo'yishda malaka, yana bir marta malaka asosiy o'ringa chiqadi. Shuning uchun hukumat kelgusi yil 1 yanvardan boshlab, nima uchun 1, biz juda ko'p tayyorgarlik qildik. 1 yanvardan boshlab talab yuqori bo'lgan ishchi kasblar bo'yicha fuqarolarning malaka darajasini tasdiqlash tizimini joriy etsin. Xabaringiz bor, kuni kecha yoshlar forumida uchrashuvimizda yoshlar tadbirkorligi va bandligini ta'minlash uchun 100 million dollar ajratish to'g'risida qaror qabul qilindi. Bundan tashqari yoshlarning biznes loyihalarini kreditlash hamda ularning kasb hunarlariga o'qitish uchun 1 trillion so'm va 550 million dollar ajratiladi. 6. Ehtiyojmand oilalarning farzandlari, yetim nogironligi bo'lgan va davolanishga muhtoj bolalarga alohida mehr muruvvat ko'rsatish bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Hozirgi kunda respublikamizda alohida e'tiborga muhtoj 18 yoshgacha mana shu e'tibor berilgan bo'lgan 150 ming nafar farzandlarimiz bor, lekin shu vaqtgacha ularni ko'rib ko'rmaslikka bilmaslikka yurganimiz bu albatta juda katta kamchiligimiz. Ularning ta'lim olishi uchun aniq bir kasbni egallash uchun ko'maklashish, og'ir kasallikka chalinganlarni davolash, chin yetimlarga hayotda o'z o'rnini topishga yordam berish, uy-joy bilan ta'minlash nafaqat vazifamiz, avvalo insoniy burchimizdir. 2021 yilda 1 marta byudjetdan 900 nafar chin yetim yoshlarni uy-joy bilan ta'minlashga 50 milliard so'm ajratiladi. Umuman umuman bunday ezgu ishlarni tizimli yo'lga qo'yish uchun bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tashkil etib, unga byudjetdan 100 milliard so'm yo'naltirsak, o'ylaymanki, sizlar ham bu tashabbusni qo'llab-quvvatlaysiz. Bu mablag'lar yil davomida ko'paytirib boriladi. Tashabbus umumxalq harakatiga aylanishi, saxovat qilishi, hamyurtlarimiz ushbu xayrli ishga munosib hissa qo'shishiga ishonchim komil. Oliy Majlis palatalari bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi faoliyatini qonun darajasida mustahkamlab, bu borada faollik ko'rsatgan yurtdoshlarimizning rag'batlantirishni ham nazarda tutishi maqsadga muvofiq. Shuningdek, bolalar ombudsmanini to'g'risidagi qonun qabul qilishning ham vaqt soati keldi. Umuman yoshlarimizning har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha kuni kecha bo'lib o'tgan forumda juda ko'p masalalarning yechimini kelishib oldik. Shuning uchun bugun ular to'g'risida batafsil to'xtalmaslik, men o'ylayman, to'g'ri bo'ladi. Nimaga desangiz, hamma gaplarni aytdik, lekin hali qilayotgan ishlarimiz ham juda ko'p, lekin yoshlarimiz bilan mana o'zlaring ko'rdilaring, to'g'ridan to'g'ri muloqot qilganimizda juda ularning ehtiyoji, niyati, kelajakka ishonchi baland, lekin ularga biz ko'p masalalarni hal qilib berishimiz kerak. Barchamiz uchun endi vazifa mana shu forumdagi tashabbus va takliflarni to'liq amalga oshirishdan iborat. Hurmatli yig'ilish ishtirokchilari, 2021 yil uchun yana bir muhim yo'nalish sifatida belgilangan tibbiyot sohasida quyidagi ustuvor vazifalarga alohida e'tibor qaratiladi. Birinchidan, kelgusi yilda ham koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashni tizimli ravishda davom ettirish eng muhim vazifalarimizdan biri bo'ladi. Buning uchun 2021 yil davlat byudjetida 3 trillion so'm zaxira shakllantirildi. Ushbu mablag'lar hisobidan albatta aholini koronavirusga qarshi emlash tadbirlari ham amalga oshiriladi. Sanitariya epidemiologiya xizmati sifatini oshirish, uning moddiy texnik bazasini yaxshilash va zamonaviy laboratoriyalar tashkil etishga 200 million dollar yo'naltiriladi. Pandemiya saboqlaridan kelib chiqqan holda tibbiyot sohasini raqamlashtirish ko'lami yanada kengaytiriladi. Jumladan barcha tibbiyot
muassasalarda masofaviy xizmatlarni ko'paytirish, poliklinika va kasalxonalarning elektron ish yuritishga o'tkazish choralari ko'riladi. Shuningdek, respublika ixtisoslashgan markazlari va ularning filiallari o'rtasida telemeditsina yo'lga qo'yilib, diagnostika va davolash uchun joylardagi imkoniyatlar yanada kengaytiriladi. Ikkinchidan, ona va bola sog'lig'iga e'tibor jamiyatga, kelajakka e'tibordir. Shu maqsadda keyingi yildan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan bolalar va homilador ayollarga 7 turdagi vitaminlar, bolalar uchun parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari bepul tarqatiladi. Bu jarayon bilan 2021 yilda 11 million nafar, 2022 yilda 17 million nafar aholi qamrab olinadi va bu ishlarga 100 milliard so'm mablag' yo'naltiriladi. Ayollar va bolalarni yod, temir, foliy kislotasi, vitaminlar va parazitlarga qarshi dorilar bilan bepul ta'minlash orqali aholi o'rtasida kamqonlik 25%ga kamaytiriladi. Uchinchidan, tibbiyotning birlamchi bo'g'inini kuchaytirish, ayniqsa qishloq va mahallalarda tibbiy xizmatning sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish zarur. Bu borada birlamchi bo'g'inda umumiy amaliyot shifokori o'rniga oilaviy shifokor va unga 5 ta yordamchi hamshiradan iborat tibbiy brigadalar tashkil qilinadi. Har bir mahallada eng avvalo 5 yoshgacha bolalar, shuningdek tug'ish yoshdagi va homilador ayollar, nogironligi bo'lganlar, qon tomir, onkologik, endokrin kabi kasalliklarga moyilligi bo'lgan fuqarolar bilan ishlashning alohida tizim, yangi tizim joriy etiladi. Shu bilan birga davlat tomonidan bepul tibbiy xizmat va dori vositalar ro'yxati qayta shakllantirilib, ular bilan aholining kafolatli ta'minlash tizimi bosqichma-bosqich yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, tibbiy xizmatlar ko'rsatishda birlamchi bo'g'in qamrovini kengaytirish maqsadida kelgusi 3 yilda 315 ta oilaviy shifokor punkti va 85 ta oilaviy yangi poliklinika ishga tushiriladi. Bundan tashqari, qishloq shifokori dasturi doirasida olis hududlarda ish boshlagan mingdan ortiq vrachlarga 30 million so'mdan yordam puli beriladi hamda ular albatta xizmat uylari bilan ta'minlanadi. Olis va chekka hududlarda birlamchi va ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatish va ehtiyojmand aholi uchun skrining tadbirlariga xususiy shifoxonalar ham jalb qilinib, ularga subsidiya beriladi. Aholiga eng yaqin, uning salomatligi bilan bevosita shug'ullanadigan o'rta bo'g'in tibbiyot xodimlari, hamshira va felsherlarning obro'si va mavqeini oshirishga alohida urg'u beramiz. Jumladan 47 ta Ibn Sino texnikumlari har yili bitirayotgan 20 mingdan ortiq o'g'il qizlarimiz tibbiyotning bir nechta sohalarida kasb egasi bo'lib chiqadi. Shuningdek, o'rta bo'g'in tibbiyot xodimlariga hamshiralik ishi bilan mustaqil shug'ullanish uchun ruxsat beriladi. 4-chidan, hozirgi kunda 12 mingdan ziyod fuqarolarimiz oq qon va og'ir irsiy gematologik kasalliklardan aziyat chekmoqda. Shu sababli kelgusi yilda onkogematologiya sohasi hamda davolash qiyin bo'lgan kasalliklar bo'yicha murakkab diagnostika va tibbiy amaliyot uchun byudjetdan 250 milliard so'm ajratiladi. O'tkir buyrak yetishmovchiligi bo'lgan 5 mingdan ortiq bemor esa ilk bor bepul gemodializ xizmati bilan qamrab olinadi va shu maqsadlar uchun byudjetdan 140 milliard so'm yo'naltiriladi. Shuningdek, endokrin kasalliklarini aniqlash va davolash maqsadida hududiy shifoxonalarda maxsus bo'limlar tashkil etiladi. Buning uchun 2021 yilda byudjetdan 150 milliard so'm ajratiladi. Yana bir masala,
aholimizning katta qismi qiynayotgan o'tkir qon tomir kasalliklar bo'yicha 35 ta tumanlar aro markaz tashkil etamiz. Ushbu markaz aholiga infarkt va insult holatlarida tezkor va malakali tibbiy yordam ko'rsatish orqali o'lim va nogironlikni kamaytirishga xizmat qiladi. Shu tariqa har yili kamida 30 ming nafar insonning hayoti saqlab qolinadi. 5-chidan, jismoniy tarbiya va sportni yanada ommalashtirish aholi salomatligini ta'minlashda muhim omildir. Kelgusi yilda 70 ta jismoniy tarbiya va sport muassasasi, 16 mingda bog'cha va maktabning sport jihozlari bilan ta'minlashga 100 milliard so'm ajratiladi. Shuningdek, barcha tuman markazlari va shaharlarda maxsus piyodalar va velosiped yo'laklari barpo etiladi. Aholining ommaviy sport turlarini keng jalb qilish orqali 2021 yilda qamrov hozirgi 19%dan 25%ga yetkaziladi. Sport haqida gapirganda yana bir muhim vazifa oldimizda turganini ta'kidlab o'tmoqchiman. Yaqinda Osiyo Olimpiya Kengashi 2025 yilda yoshlar o'rtasida Osiyo o'yinlarini Toshkent shahrida o'tkazish bo'yicha qaror qabul qildi. Bu mamlakatimizga ko'rsatilgan katta ishonch desak to'g'ri bo'ladi. Ayni vaqtda bunday mas'uliyat ham katta ekanini o'ylaymanki, barchamiz yaxshi tushunamiz. Qittamiz miqyosida ushbu musobaqaga hozirdan boshlab puxta tayyorgarlik ko'rishimiz lozim. 6-chidan, xalqimizning madaniy ma'rifiy hayotini yuksaltirish masalasiga alohida e'tibor qaratiladi. Bunda madaniyat va san'at muassasalari faoliyatini jonlantirish, ularning moddiy texnik bazasini mustahkamlashga byudjetdan 420 milliard so'm yo'naltiriladi. Jumladan, hududlarda 22 ta teatr va madaniyat obyekti quriladi va rekonstruksiya qilinadi. Mana shu masalalarga hozirgi man yana 2-3 ta taklifim bor madaniy hayotimizga. Mana bu yerda teatr arboblari, madaniyat xodimlari o'zi. Mana shunga sizlarning fikrlaringizni bilmoqchiman. Toshkent shahrida eng markazida hozircha joyini aytmayman, lekin biz tayyorgarlik qilyapmiz. Agar sizlar qo'llab-quvvatlasalaring, yangi milliy akademik drama teatri qursak. Albatta, shuncha yildan beri mana shu buyuk bobolarimiz Alisher Navoiy bobomizga butun mana shu ijodkorlarimizga sharoitlar deb tashkil qilmaganmiz. Men sizlarga rostini aytaman, ko'pdan beri bu proyekt bo'yicha ko'p shug'ullanyapmiz. Shunday sahobatli bo'ladiki, buyuk bobolarimizni mana shu nima deydi, o'rinlarini sezgan, kirgan odam bu haqiqatda bu o'zbek millatining mana shunday milliy akademik drama teatrini bildirish bo'yicha katta harakat qilyapmiz. Keyingi masala, mashhur yapon arxitektori Ando loyihasi asosida yangi sanoat muzeyi qursak nima deysiz? Yangi zamonaviy kutubxona hamda Alisher Navoiy nomidagi xalqaro ijod maktablaridan iborat madaniyat va ma'rifat majmuasini barpo etish bo'yicha amaliy ishlar boshlandi. Mustaqilligimizning 30 yilligiga bag'ishlab poytaxtimiz markazida Istiqlol majmuasini qad rostlaydi. Ilgari ko'p yillar davomida o'tkazib kelingan Toshkent xalqaro kinofestivali Ipak yo'li durdonasi Toshkent xalqaro kinofestivali nomi bilan qayta tiklashni taklif etyapmiz. Toshkent
Shu o'rinda yana bir muhim masalaga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Boy tariximiz durdonasi bo'lgan 7000 dan ziyod madaniy meros obyektlarini asrab-avaylab, kelajak avlodlar uchun bezavol eslashimiz zarur. Afsuski, keyingi paytlarda bebaho madaniyat merosimiz bo'lgan ayrim obidalarimizga zarar yetkazish holatlari uchrayotgani bu borada e'tibor qaratganidan dalolat beradi. Bu ish nafaqat Madaniyat vazirligi, balki mahalliy hokimliklar, mahalla ommaviy axborot vositalari va keng jamoatchilikning ham diqqat markazida bo'lishi zarur. Hukumat bir oy muddatda madaniy meros obyektlarini hisobini yuritish, saqlash va himoyasini ta'minlash bo'yicha alohida dastur qabul qilishi lozim. Qadrli xalq vakillari, yangi yilda iqtisodiy islohotlarni pirovard maqsadi kambag'allikning qisqartirish va aholi farovonligini oshirishdan iborat bo'ladi. Ushbu strategik maqsadlarga hamma uchun teng imkoniyatlar yaratadigan yuqori iqtisodiy o'sish hisobiga erishiladi. So'nggi 4 yilda iqtisodiyotimizning barcha jabhalariga bozor mexanizmlarini joriy etish borasida jiddiy qadamlar tashlandi. Endigi vazifa boshqa ilojimiz yo'q. Agar biz chuqur tarkibiy islohotlar orqali uzoq muddatli barqaror o'sishni poydevorini yaratishimizdan shart yaratishimiz majburmiz. Bundan keyin agar mana shu tarkibiy islohotlar orqali uzoq muddatli barqaror o'sishni poydevorini yaratmasak o'sishga erishmaymiz. Shularni inobatga olib keyingi yillarda quyidagi yo'nalishlarda keng qamrovli ishlarni amalga oshiramiz. Birinchidan, kambag'allikni qisqartirish borasida kompleks yondashuv va nostandart usullarni joriy etamiz. Bir haqiqatni aniq tushunib olishimiz kerak. Kambag'allik masalasi kredit, ijtimoiy nafaqa yoki uy berish bilan o'z-o'zidan hal qilib bo'lmaydi. Buning uchun ta'lim, sog'liqni saqlash, kasb hunarga o'qitish, ichimlik suv, energiya va yo'l infratuzilmasi bilan bog'liq kompleks muammolarni hal etib borishimiz kerak. Nima uchun biz temir daftarlarni joriy etdik? Bundan maqsad ehtiyojmand aholini to'g'ri aniqlash va shu asosda ular bilan manzilli ishlashni tashkil etishdir. Kelgusi yildan to'liq ishga tushadigan ijtimoiy reyestrda temir daftarlardagi barcha ma'lumotlar qamrab olinib, ehtiyojmand oilalarga 30 dan ziyod ijtimoiy xizmatlar elektron shaklda ko'rsatiladi. Birinchi navbatda kambag'al aholining asosiy ehtiyojlarini kafolatli ta'minlashimiz zarur. Bu masalada xalqaro ekspertlar bilan chuqur tahlil asosida hisob-kitoblar yakuniga yetkazilmoqda. Kelgusi yil 1 martdan boshlab mana shu masalaga ham juda ko'p iqtisodchilar bilan muhokama, ekspertlar bilan muhokama qilib, mana kelgusi yil 1 martdan boshlab aholining minimal iste'mol xarajatlari e'lon qilindi. Hukumat 2 oy muddatda ijtimoiy kafolatlarni bir tizimga keltirib, ularni minimal me'yorlar darajasida bosqichma-bosqich ta'minlash bo'yicha dastur ishlab chiqsin. Temir daftarga kiritilgan har bir fuqaroni kambag'allikdan chiqarish bo'yicha мотивация, ko'nikma va moliyaviy ko'mak tamoyili asosida yangi mexanizm joriy etiladi. Kambag'allikdan chiqib ketish uchun eng muhim omil nima degan savolga biz hammamiz javobimiz shu. Bu insonning intilishi. Eng katta masala. O'z kuchiga tayangan holda aniq maqsad sari harakati bo'lishi zarur. Shu maqsadda kelgusi yili mahallalarda aholining kasb hunarlariga o'qitish bo'yicha 1000 dan ziyod markazlar tashkil etiladi. Bunda kasb hunarga o'qitilgan har bir shaxs uchun o'quv markazlariga har bitta shaxs uchun o'quv markazida o'qishga keldimi 1 million so'mgacha subsidiya beriladi. Buning uchun byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. O'quv kurslarini tamomlab o'z biznesini boshlamoqchi bo'lgan fuqarolarga uskunalar xarid qilish uchun 7 million so'mgacha subsidiya beriladi. Shuningdek, har bir tumanning imkoniyati va rivojlanish yo'nalishlaridan kelib chiqib, dehqonchilik bilan shug'ullanadigan
oilalarga 10 sutukdan 1 gektargacha yer maydonlari ajratiladi. Ehtiyojmand aholi bandligini ta'minlashga, bandlikka ko'maklashish hamda jamoat ishlari jamg'armasidan 500 milliard so'm yo'naltiriladi. Pandemiya sharoitida o'z ishini yo'qotgan aholini kambag'allikka tushib qolishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Shuning uchun kelgusi yildan boshlab yangicha tizim joriy etiladi. Unga ko'ra vaqtincha ishsizlik nafaqasi 3 barobarga oshiriladi va bunda 6 hujjat talab etiladigan eski byurokratik tartib bekor qilinadi. Kambag'allikni qisqartirish borasida hududlardagi haqiqiy holatga baho berish, amalga oshirilayotgan ishlar ijrosini nazorat qilish, Oliy Majlis palatalari va mahalliy kengashlarining diqqat markazida bo'lishi lozim. Umuman, har bir tuman va shahar hokimi bir oy muddatda o'z hududida kambag'allikni qisqartirish bo'yicha manzilli dastur ishlab chiqib, uning ijrosi bo'yicha har chorakda mahalliy kengashlarga hamda ommaviy axborot vositalari orqali xalqqa hisobot berib borishi zarur. Bu masalaga barcha rahbarlarning birinchi darajali vazifasi va ish samarasini baholaydigan asosiy mezonga aylanishi kerak. Ikkinchidan, iqtisodiyotimizdagi tarkibiy o'zgarishlarni amalga oshirishda davlat kompaniyalarini transformatsiya qilishni jaddallashtirish zarur. Hozirgi vaqtda davlat ishtirokidagi korxonalarning aksariyati moliyaviy barqaror bo'lmagani uchun davlatga og'ir yuk bo'lib kelmoqda. Shuning uchun joriy yildan barcha davlat korxonalarini isloh qilish dasturi amalga oshirilmoqda. Jumladan, kelgusi yilda Navoiy kon metallurgiya kombinati, O'zbek neftigaz, O'zbek gidrogeologiya, O'zavtosanoat xalqaro moliya bozoriga chiqib, davlat kafolatsiz mablag' jalb qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tan olish kerak, mutaxassislarning bilim va malakasi yirik korxonalarning texnik imkoniyatlari ularning mustaqil transformatsiya qilish uchun yetarli emas. Mana shu masalada agar mendan so'rasalaring, sani eng nima qiynaydi desa, mana shu hozirgi katta-katta korxonalarimizda mutaxassislarning bilim va malakasi, yirik korxonalarning texnik imkoniyatlari va ularning hozirgi zamon talablaridan transformatsiya qilish uchun yetarli emas. Shuning uchun elektr energetika, neft, gaz va kimyo sanoati, mashinasozlik, yirik korxonalar hamda tijorat banklari isloq qilishga Jahon banki, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki, Osiyo taraqqiyot banki, McKinsey, Boston Consulting Group, Rothschild kabi xalqaro tan olingan kompaniyalar hammasi jalb etildi. Biz ular bilan 1 yil 1.5 yildan beri ko'p muloqotlar olib bordik. Hamma bu kompaniyalarga mana shu katta-katta korxonalarga biriktirib, mana shu transformatsiya ishlarimizni boshladi. 2021 yilda mana shu strategik ahamiyatga ega bo'lgan 32 yirik korxona va tarmoqning transformatsiya qilish ishlarini amalga oshiriladi. Banklar faoliyatiga raqamli texnologiyalarni keng joriy etish e'tiborimiz markazida bo'ladi. 2021 yilda Sanoat qurilish bank, Asaka bank, Ipoteka bank, Aloqa bank, Turon bank hamda Qishloq qurilish bankini xususlashtirishga tayyorlaymiz. Nima uchun biz tayyorlaymiz? Biz ko'pdan beri banklarda mana shu transformatsiya qilish bo'yicha ham tayyorgarlik qilyapmiz. Kamida bitta yirik bankdagi davlat ulushi strategik investorlarga to'liq sotiladi. Bu borada yetakchi Yevropa banklari bilan muzokaralar biz olib boryapmiz. Umuman olganda mana shu bitta bankimizni to'liq strategik investorga sotish bu tariximizda birinchi marta bo'ladi. Lekin shunga biz juda katta tayyorgarlik qilib, men sizlarga hozir aytmayman qaysi davlatlar, lekin katta Yevropa davlatlari bilan, Yevropa banklari bilan muzokaralar olib borilmoqda. Tarkibiy islohotlarning yana bir yo'nalishi bu davlatning iqtisodiyotdagi ishtirokini kamaytirish. Biz davlat aktivlarini ochiq, oshkora va samarali sotish uchun xalqaro moliyaviy va huquqiy maslahatchilarni jalb etgan holda qator korxonalarni xususlashtirishga oid keng qamrovli ishlarni boshladik. Kelgusi yilda Farg'ona Ozod va Dehqonobod Kali zavodlari,
Coca-Cola içimligi karxanası, Bildirsoy və Çarvaq aramqaqları, İçənxala və Hayat Regency mihmanxanaları, Poytaq Biznes Macmuası, Alkogol, Yoğmay kəbi tarmaqlardagi 83-də yirik karxanadagi davlat ulushu sotuvga qoyiladi. Umuman olganda, davlat ulushu bo'lgan korxonalar soni kelgusi 2 yilda kamida 3 barobarga qisqartirishimiz shart. 3-chidan, tovar va moliya bozorlaridagi erkin raqobat muhitini shakllantirish hamda tadbirkorlarga xomashyo sotib olish uchun teng imkoniyatlar yaratishimiz zarur. Hozirgi kunda elektr energiyasi, gaz, qimmatbaho metallar, mineral o'g'itlar, transport xizmatlari kabi yo'nalishlarda monopol bozorlar mavjud bo'lib, ularda ko'plab muammolar, korrupsiya saqlanib qolmoqda. Shu o'rinda bir masalaga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Iqtisodiy faollik va aholi daromadlarini o'sgani sayin energiya resurslariga bo'lgan talab ortib boradi. Shuning uchun neft, gaz va energetika sohalaridagi islohotlarni va boshlangan yirik loyihalarni yakuniga yetkazishimiz lozim. Jumladan, 2021 yilda davlat va xususiy elektr stansiyalari hamda iste'molchilar o'rtasida elektr energiyasi ulgurji bozorini shakllantirish boshlanadi. Shuningdek, tabiiy gaz ta'minotida monopoliyani bekor qilib, bozor mexanizmlarini joriy etish. Unda ishlab chiqaruvchi va importyorlarga birja orqali tabiiy gazni sotish, ulgurji iste'molchilar esa gazni sotib olish huquqiga ega bo'ladi. Ustransgaz kompaniyasi esa faqat va faqat gazni transportirovka qiladi. Suyultirilgan gaz bozorida xususiy sektor ishtirokini kengaytirish maqsadida uning importiga o'rnatilgan bojlar bekor qilinadi. Zargarlik sohasida ham tadbirkorlarga xomashyo sotib olish uchun keng imkoniyatlar yaratiladi. Bunda kelgusi yil 1 martdan boshlab kumushni birja orqali ishlab chiqaruvchilarga erkin sotish tartibi o'rnatiladi. Avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va korxonalarga teng sharoitlar yaratish orqali sohada ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytiriladi. 2021 yildan boshlab oziq-ovqat, neft va elektrotexnika kabi tarmoqlardagi 73-ta aksiz solig'i bekor qilinadi. Yana bir masala, hozirgi kunda davlat xaridlarida atigi bor yo'g'i 4% tadbirkor qatnashmoqda. Kelgusi yilda 24-ta yirik davlat korxonasiga davlat xaridi bo'yicha ochiq, oshkora talablar joriy etiladi. Natijada mahalliy tadbirkorlarimiz har yili kamida 10 trillion so'mlik mahsulotlarni ushbu korxonalarga sotish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan buyon barcha davlat xaridlari jamoatchilik va parlament nazoratida bo'ladi. 4-chidan, iqtisodiy o'sishga avvalo raqobatbardosh sanoat zanjirlarini yaratish hamda bunday loyihalarga investitsiyalarni ko'paytirish orqali erishiladi. Garvard universiteti tadqiqotlariga ko'ra, mamlakatimiz 50-tadan ortiq sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishda barcha imkoniyat va nisbiy ustunlikka egaligini tahlil qilib bizga ko'rsatib berdi. Bu bilan biz ko'pdan bir shug'ullanyapmiz. Mana 50-tadan ortiq sanoat mahsulotlari. Qaranglar, qancha bizda hali imkoniyatlar bor. Ayniqsa neft, gaz, kimyo, metallurgiya, mashinasozlik, elektrotexnika, farmatsevtika, qurilish materiallari, to'qimachilik, charm poyabzal, oziq-ovqat hamda yashil iqtisodiyot bilan bog'liq sanoat tarmoqlari iqtisodiyotimiz draverlariga aylanishi uchun barcha yetarli sharoitlar mavjud. Bu tarmoqlar xususiy sektorning tashabbuslari va yangi loyihalarni qo'llab-quvvatlash hamda kooperatsiyani rivojlantirish bo'yicha barcha choralar ko'rishimiz lozim. Hozirgi kunda Qozg'ondagi dekorativ toshlar, Namangandagi tayyor kiyim bosh, Toshkent shahri, Yashnobod tumanidagi texnopark kabi sanoat klasterlari o'z samarasini ko'rsatib, bu tizim afzalligini namoyon etmoqda. Qayerda mana shu klaster bilan shug'ullanib, ishni boshlagan bo'lsa, kim
tasavvur qildik. G'azxondan mana shunday korxonalar tushsa bo'ladi. Biz necha 25 yildan beri boshqa davlatlardan shu o'zimizda bor marmarlarni, toshlarni olib keladi. Mana qisqa bo'lar ekan. Ikkinchidan Namangandagi tayyor kiyim bosh mahsulotlarimiz juda katta rivojlanib, Yevropa bozorlariga ham chiqyapti. Yoki mana Yashnoboddagi texnoparkni ham o'zlaring hammalaring ko'rdilaring. Ana shunday sanoat klasslarini o'z samarasini ko'rsatyapti. Hukumat kelgusi yil 1-aprelgacha istiqbolli sanoat klasterlari ro'yxatini aniqlab, ularning jadal rivojlanishi uchun alohida dastur ishlab chiqdi. Shuningdek, boshxona hududida qayta ishlash rejimida sanoat mahsulotlarini ishlab chiqarishni ko'paytirish zarur. Shu bilan birga investitsiya siyosatini yuritishda davlat ishtirokini pasaytirib, xususiy va to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar ulushini oshirishimiz kerak. Geologiya sohasida joriy yilda 21 kon va istiqbolli maydonlar ochiq auksion orqali investorlarga sotildi. 2021 yilda yana 50 kon va istiqbolli maydonlar mahalliy va chet ellik investorlarga ochiq mexanizm asosida sotiladi. Bunday ishlarni boshqa yo'nalishda ham davom ettirishimiz kerak. Umuman olganda, kelgusi yilda 23 milliard dollar qiymatidagi investitsiyalarni o'zlashtirishimiz zarur. Natijada 226 yirik sanoat va infrastruktura obyektlari ishga tushiriladi. Hammalaring xabarlaring bor. Bu 23 milliard bo'yicha biz mana shu 3 oydan beri, 4 oydan beri juda katta tayyorgarlik qilib, juda katta investorlar bilan uchrashib, bu raqamni bu safar o'tgan yilgidan kamchiliklarimiz saboq keltirib, nimalarga biz e'tibor bermaganlarimiz inobatga olib, 223 milliard dollarlik qiymatdagi investitsiyani juda qattiq har bir dollarni ham nazoratga olib, investor ham bor, puli ham bor. Endi faqat buni mana shu adolat bilan joylarda nima deydi, korrupsiyasiz bajarishga katta ish qilishimiz kerak. Natijada 226 yirik sanoat va infrastruktura obyektlari ishga tushiriladi. Navoiy kon metallurgiya kombinatida 2 yirik metallurgiya zavodi, Olmaliq kon metallurgiya kombinatida texnogen rudani qayta ishlash zavodi, shuningdek respublikamiz bo'yicha to'qimachilik, qurilish materiallari, charm poyabzal, oziq-ovqat va farmatsevtika tarmoqlarida yuzlab yangi ishlab chiqarish quvvatlari barpo etiladi. Birgina Toshkentdagi Yashnobod texnoparkida yana 11 zamonaviy elektrotexnika korxonasi ishga tushirilib, u yerda jami korxonalar soni 17 va ishlovchilar soni 11 mingdan oshib ketadi. Toshkent, Navoiy, Samarqand, Surxondaryo viloyatlarida jami quvvati 760 megavatt bo'lgan yangi elektr stansiyalari ishga tushiriladi. Qashqadaryo viloyatida umumiy qiymati 3 milliard 600 million dollar bo'lgan yiliga 1.5 million tonna kerosin. Mana shu hammasi bizda hozir import. Mana shunga e'tibor bering. 1.5 million tonna bo'lgan kerosin, dizel, yoqilg'isi va suyultirilgan gaz ishlab chiqaradigan majmua to'liq mahsulot berishni boshlaydi. Beshinchidan, makroiqtisodiy barqarorlik iqtisodiy islohotlarning mustahkam poydevoridir. Shuning uchun kelgusi yilda inflyatsiyani targetlash doirasida narx-navo o'sishining 10%dan oshirmaslik Markaziy bank va hukumatning asosiy vazifasi bo'ladi. Bu borada global pandemiya oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga jiddiy e'tibor qaratish zarurligini yana bir bor tasdiqladi. Shuning uchun asosiy oziq-ovqat mahsulotlari narxini keskin oshib ketishga yo'l qo'ymaslik maqsadida import sohasidagi bosh to'lovlarni bo'yicha berilgan imtiyozlar yana 1 yilga uzaytiriladi. Umuman, xalqimiz xotirjam bo'lishi kerak. Sifatli oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish, bu borada kafolatlangan zaxirani yaratish va ularni bozorga uzluksiz yetkazib berish hamda narx-navo barqarorligini ta'minlash ishlariga ustuvor darajada e'tibor qaratiladi. Bu
Buning uchun hukumat va hokimlar tomonidan barcha choralar ko'riladi hamda bu masala prezidentning doimiy nazoratida bo'ladi. Shuningdek, 2021 yilda iqtisodiyotning kamida 5% ga o'sishini, byudjet defitsiti yalpi ichki mahsulotga nisbatan 5-4% dan oshmasligini ta'minlashimiz zarur. Kelgusi 2 yilda esa byudjet defitsiti 2% dan oshmaslik bo'yicha hukumat zarur chora-tadbirlar belgilashi lozim. Mana valyuta bozori erkinlashganiga ham 3 yildan oshdi. Birov ishonarmidi? Hech kim boshlaganimizda 3 oyga yetmaydi O'zbekistonda bu valyuta ayirboshlash erkinlashtirish bo'yicha. Mana 3 yildan oshdi. Shu davrda erkin valyuta ayirboshlash bo'yicha yurtimizda yetarli tajriba to'plandi. Endi iqtisodiyotimizning xorijiy valyutaga bog'liqlik darajasini bosqichma-bosqich kamaytirishimiz zarur. Shu maqsadda kelgusi yilda valyuta kreditlari ulushi hozirgi 50%dan 45%ga, ya'ni kamida 2 milliard dollarga pasaytirishimiz lozim. Kelgusi yilda milliy valyutada chiqarilayotgan xalqaro obligatsiyalar ulushi hozirgi 25%dan kamida 40%ga oshirishimiz zarur. Shu bilan birga kelgusi yili banklararo valyuta bozori onlayn platformaga o'tkaziladi va tadbirkorlarga valyutani bevosita bankning o'zidan sotib olish uchun imkoniyatlar yaratadi. Natijada tadbirkorlar valyutani hozirgi 4 kun emas, yarim soatda sotib olish uchun imkon yaratadi. Yana bir masala, hozirgi kunda O'zbekistonning davlat tashqi qarzi Jahon banki va xalqaro valyuta jamg'armasi mezonlariga ko'ra xavfsiz hisoblanadi. Ayni vaqtda tashqi qarz hisobidan hududlarda amalga oshirilayotgan loyihalar, bundan buyon mahalliy kengashlar va jamoatchilik muhokamasidan o'tkaziladi. Ularning natijalari to'g'risida jamoatchilikka hisobot berish tizimi yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, davlat nomidan tashqi qarz olish kamaytirilib, investitsiya va infrastruktura loyihalariga ko'proq xususiy kapital jalb etiladi. Masalan, keyingi yilda davlat xususiy sheriklik asosida 40dan ortiq yirik va o'rta loyihalarni amalga oshirish boshlanadi. Markaziy bank moliya bozorida raqobatni oshirish maqsadida 1 fevralga qadar bank bo'lmagan kredit tashkilotlari to'g'risidagi qonun loyihasini kiritdi. Shuningdek, mamlakatimiz islom moliyaviy xizmatlarini joriy etish bo'yicha huquqiy bazani yaratish vaqt soati. Bunda Islom taraqqiyot banki va boshqa xalqaro moliya tashkilotlari ekspertlarni jalb etiladi. 6-dan tadbirkorlik va kichik biznesni rivojlantirish bo'yicha yanada qulay sharoitlar yaratiladi. Bir narsani ochiq tan olish kerak. Pandemiya davrida iqtisodiyotning barqaror ishlashi uchun tadbirkorlar davlat bilan teppa-teng hissa qo'shdilar. Bunga hammamiz guvohmiz. Agar biz mana shu 3 yil davomida, oxirgi 3 yilda agar tadbirkorlarga qulay imkoniyatlar yaratmaganimizda pandemiya paytida ular ishlamay qolardi. Imkoniyat bo'lmasdi va mana shu yana bir marta ularga alohida minnatdorchilik bildirib, ularga rahmat aytsak, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun barchamiz tadbirkorlarga yelkadosh bo'lib, ularni doimo qo'llab-quvvatlashimiz zarur. Bu borada ishbilarmonlarning haq-huquqlarini, ayniqsa xususiy mulk daxlsizligini ta'minlash barcha darajadagi davlat organlarining asosiy vazifasi bo'lishi lozim. Shu bilan birga, ayrim joylarda tadbirkorlarning mulkka doir huquqlarini buzish holatlari davom etmoqda. Bu masalada davlat organlari tizimidagi rahbar va mutasaddilarni ma'muriy javobgarlikka tortish bo'yicha biznes ombudsmanga vakolat berishni taklif etaman.
Kelgusi ilda soliqchi ko'makchi tamoyili asosida tadbirkorlar uchun ularning biznes hamkorining soliq qarzdorligi haqidagi ma'lumotlarni olish imkoniyati yaratiladi. Tadbirkorlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida 105 ta litsenziya va ruxsatnoma turlari bekor qilinadi. 115 ta bo'yicha tartib qoidalar soddalashtiriladi. Pandemiya sharoitida aylanma mablag' tanqisligiga duch kelgan tadbirkorlarimiz oyoqqa turib olishi uchun ularga ko'mak berishni davom ettiramiz. Turizm, transport va umumiy ovqatlanish sohalariga berilgan imtiyozlar kelgusi yil yakunigacha uzaytiriladi. Shuningdek, 20 000 tadbirkorning 400 milliard so'mlik yer va mol-mulk solig'ini to'lash muddati yana bir yilga uzaytirishni taklif etaman. Bundan tashqari 1 milliard so'mgacha davlat xaridlari doirasida avans miqdori 30% yetkazilib, tadbirkorlar qo'shimcha 1.5 trillion so'mgacha aylanma mablag'larga ega bo'ladilar. Umuman, tadbirkorlikning moliyaviy qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlarini davom ettirish maqsadida oilaviy tadbirkorlik dasturlari doirasida kelgusi yil 6 trillion so'm imtiyozli kredit ajratiladi. Shuningdek, hukumat tomonidan Jahon banki bilan birgalikda boshlangan qishloqlarda tadbirkorlikni rivojlantirish dasturini kengaytirish qo'shimcha 100 million dollar yo'naltiriladi. Tadbirkorlik faoliyati bilan bog'liq 5000 ga yaqin normativ huquqiy hujjatlar qayta ko'rib chiqiladi. Ularning soni qisqartiriladi hamda tadbirkorlik kodeksi ishlab chiqiladi. Rahmat qo'llab-quvvatlaganlar uchun. Juda katta tadbirkorlik to'g'risida rahmat o'tiringlar gapiramiz, lekin har bir korxona tarmoq o'ziga xos, o'ziga mos qandaydir qonunlar yoki qonun osti hujjatlar ishlab chiqiladi. Bo'ldi, u zamon tugadi endi. Tadbirkorlik kodeksi bitta bo'ladi, yaxlit bo'ladi, hamma narsa shunga kiradi. Tadbirkor bir bitta masalani ko'rib, oxirigacha qonuni ham, qoidalari ham o'sha kodeksda hammasi aytiladi. Xabaringiz bor, bundan 4 yil oldin tadbirkorlik subyektlariga tekshirishlar o'tkazishga moratoriy e'lon qilgan edi. Mana buning natijasida o'tgan davrda tadbirkorlar soni 2 barobar ko'payib 400 mingga yetdi. Shuning uchun moratoriy muddatini yana 1 yilga uzaytirishni taklif etaman. Shu bilan birga hukumat tomonidan bozorda teng raqobat muhitini yaratish va halol na rynki i pok tadbirkorlarni takror aytaman. Halol pok tadbirkorlarni zamonaviy texnologiyalar asosida ishlayotgan vijdonli tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida yashirin iqtisodiyotning qisqartirishga qaratilgan mexanizmlar joriy etiladi. Yana bir marta aytaman, juda ko'p kamchiliklarimiz bor. Ko'p masalalarni hal qilib beryapmiz, lekin men takror-takror halol pok tadbirkorlarni zamonaviy texnologiyalar asosida ishlayotgan vijdonli tadbirkorlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlaymiz. 7-dan kambag'allikni qisqartirish va qishloq aholisi daromadlarini ko'paytirishda eng tez natija beradigan omil bu qishloq xo'jaligidagi hosildorlik va samaradorlikni keskin oshirishdir. Bunda har gektar yerdan olinayotgan daromadni hozirgi o'rtacha 2000 dollardan kamida 5000 dollargacha yetkazish ustuvor vazifa qilib qo'yiladi. Buning uchun qishloq xo'jaligiga eng ilg'or texnologiyalar, suv tejaydigan va
biotexnologiyalarni, urug'chilik, ilm-fan va innovatsiyalar sohasidagi yutuqlarni keng joriy etishimiz lozim. Avvalo fermer va dehqonlarning yerdan manfaatdorligini oshirish kerak. Manfaatdorlik va adolat bo'lgan joyda albatta o'zgarish va o'sish bo'ladi. Bu borada yerdan foydalanish huquqlarini kafolatlash va yerlarni mana bu ham ko'p yillardagi mana shu bizni niyatlarimizdi. Bu borada yerdan foydalanish huquqlarini kafolatlash va yerlarni bozor aktivlariga aylantirish masalasini ko'rib chiqish vaqti keldi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Shuning uchun hukumat ikkoy muddatda yerdan foydalanish huquqini mustahkamlash, uning iqtisodiy qiymatini belgilash va moliyaviy oborotga kiritish mexanizmlarini joriy qilish bo'yicha taklif kiritsin. Kelgusi yil barcha viloyatlarda qishloq xo'jaligida bilim va innovatsiyalar markazlarini tashkil etilib, ularda yagona darcha tamoyili asosida 100 dan ortiq agroxizmatlar ko'rsatish yo'lga qo'yiladi. Bu markazlar orqali yerning sifatini yaxshilash, kasalliklarga qarshi kurashish, urug'liklarni tanlash bilan bog'liq muhim xizmatlar ko'rsatiladi. Qishloq xo'jaligi modernizatsiya qilish, raqamlashtirish, yerning unumdorligini oshirish, zamonaviy agrotexnologiyalar joriy etishga ilk bor. Mana shu biz 30 yil kelgusi yil bo'ladi. Mana 29 yil davomida biron marta biz qishloq xo'jaligiga bunaqa pul ajratmaganmiz. Ilk bor 600 million dollardan ziyod kredit va grant mablag'lari jalb qilindi. Suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etiladigan yer maydonlari 5 barobarga ko'paytirilib, 430 ming gektarga yetkazilib, 90 ming gektar yangi yerlar o'zlashtiriladi. 8-dan barcha viloyat, tuman, shahar hokimlari 1 martda 2020 yil boshida o'z zimmasiga olgan majburiyat va rejalari ijrosi haqida mahalliy kengashlar oldida hisobot berdi. Bugungi kunda ishimizdagi eng katta kamchilik mana shuni ham biz o'zimiz hozir o'zimiz buni tan olib rejalar qilib o'zimiz buni o'zgartirmasak hech kim kelib bizga qilib o'zgartirib bermaydi. Bugungi kunda ishimizdagi eng katta kamchilik bilim yetishmasligi. Afsuski barcha sohalarda sezilmoqda. Mana biz transformatsiya deyapmiz, yangi O'zbekiston deyapmiz, islohotlar deyapmiz, yangi vazirlar yoshlarni qo'yyapmiz, boshqa rahbarlarni o'zgartiryapmiz, lekin quy pog'onada vazirliklarda o'ziga mas'uliyat olish yo qo'rqadi, yo bilimi yo'q, yo korrupsiyaga bog'langan. Mana shu ishlamas. Shuning uchun mana shu bilim yetishmasligi afsuski barcha sohalarda aniq sezilmoqda. Holbuki bironta hudud ham, tarmoq ham zamonaviy ilm va bilimlarsiz rivojlantirib bo'lmaydi. Taraqqiy etgan mamlakatlarda yalpi ichki mahsulotning 50%dan ortig'i bilimlar iqtisodiyoti hisobidan, ya'ni innovatsiyalar va yuqori malakali kadrlar tomonidan yaratilayotganini buni yaqqol isbotlamoqda. Bundan buyon har bir qishloq yoki mahalla o'z yo'nalishi va o'sish nuqtalaridan kelib chiqib rivojlantiriladi. Buning uchun kelgusi yilda 3 trillion so'mlik hududlar infratuzilmasini rivojlantirish jamg'armasi tuzishni taklif etaman. Jamg'arma mablag'larini mahalliy kengashlar takliflariga asosan infratuzilma loyihalarini qo'shma moliyalashtirishga yo'naltiriladi. Shuningdek, 84 tuman va shaharda sanoat salohiyatini yanada oshirish uchun 100 texnopark, kichik sanoat zonalari, hududiy klaster va maxsus logistika markazlari tashkil etiladi. Kelgusi yilda erkin iqtisodiy va kichik sanoat zonalarini zarur infratuzilma bilan ta'minlash uchun 1.6 trillion so'm yo'naltiriladi. Hukumat hududlarda 130 ming kilometr uzunlikdagi past kuchlanishi elektr tarmoqlari va 40 mingdan ortiq transformatorni bosqichma-bosqich
yangilash dasturi kelgusi 1 aprelga qadar tasdiqlash zarur. Shuningdek, 5000 dan ortiq ta'mirtalab ko'prikni tiklash bo'yicha dastur qabul qilinadi. Bu ishlarga 2021 yilda 400 milliard so'm mablag' yo'naltiriladi. Mana qishloqlarga boramiz, viloyatlarga boramiz. Odamlar uzoq-uzoqlardan turg'izib, men savol bersam, prezident bova ko'prik chatoq. Ayniqsa mana Qashqadaryoda oxirgi marta borgan. Shuning uchun biz birinchi marta mana shu 400 milliard so'm kerak bo'lsa buni albatta ko'paytiramiz. Yana bir muhim masala. So'nggi yilda obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida 5 millionga yaqin aholi yashaydigan 1200 ta mahalla va qishloqlar qiyofasi tubdan o'zgartirildi. Lekin pandemiya tufayli ushbu yo'nalishdagi ishlarimizni vaqtincha to'xtatishga majbur bo'ldik. Hukumat bir oy muddatda 2021 yil uchun obod qishloq va obod mahalla dasturini ishlab chiqib tasdiqlasin. Ushbu dasturlarni respublika va mahalliy byudjetlar tomonidan teng ulushlarda moliyalashtirishni nazarda tutsin. Xalqaro moliya institutlari ham mazkur dasturda ishtirok etish uchun 270 million dollar yo'naltirish istagini bildirdi. Hududlarning rivojlantirish uchun muhim omillardan biri bu ularning o'rtasida transport aloqasini ta'minlashdir. Qisqa qilib aytganda barcha aholi punktlardan poytaxtimizga eng yirik shaharlar va turistik markazlarga tezda kelib ketish imkoniyati beradigan o'zaro bog'langan transport tarmog'ini yaratishimiz lozim. Bu maqsadda hukumatga keyingi yil 1 martdan boshlab ichki turizm yo'naltirishdagi avia qatnovlarini yo'lga qo'yish va avia chipta narxlarini bir qismini byudjet tam qoplab berish tizimini joriy etish vazifasi yuklatiladi. Shuningdek, bir qator hududiy aeroportlar davlat xususiy sheriklik asosida tashqi boshqaruvga beriladi. Keyingi yilda 2 tezyurar poyezd harakati yo'lga qo'yiladi. Buxoro, Urganch, Xiva temir yo'lini elektrlashtirish boshlanadi. Aholi punktlari o'rtasida ayniqsa qishloqlarni tumanlar markazlari bilan bog'laydigan uzluksiz avtobus qatnovlari xususiy sektorni jalb qilish orqali ko'paytiriladi. Toshkent shahrida yer usti metroning 12 kilometrlik 2-chi bosqichi foydalanishga topshirildi. Shu tariqa yer osti va yer usti metro liniyalari yaxli tizim sifatida bir-biriga ulanadi. Turizm rivojlantirish bo'yicha 2021 yilda ham ishchil islohotlarni davom ettiramiz. Ayniqsa ziyorat turizmi va ichki turizmni rivojlantirishga alohida e'tibor beramiz. Shuningdek, turizm obyektlari atrofidagi yer maydonlari, suv, yo'l infrastrukturalarini yaxshilash uchun byudjetdan 1 trillion so'm ajratiladi. 9-dan kelgusi yil aholining ijtimoiy himoyasiga yanada kuchaytirishimiz nuqtai nazaridan nogironligi belgilashning jahon andozalariga mos ijtimoiy modeliga bosqichma-bosqich o'tamiz. Muhtoj aholini protez, ortopediya buyumlari va reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlash bo'yicha yangi tizim joriy etiladi. Bu imkoniyatdan qariyb 50 ming nafar yurtdoshimiz foydalanishi mumkin bo'ladi. Ehtiyojmand oilalarni uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha olib borayotgan ishlarimiz ko'lami yanada kengaytiriladi. Bunda 27 mingta yoki bu yilga nisbatan 2.5 barobar ko'p oilalarning ipoteka krediti bo'yicha dastlabki badallarni to'lash va kredit foizlarini subsidiyalash uchun 2.4 trillion so'm yo'naltiriladi. Uchinchidan, yangi eksport bozorlariga chiqish hukumatning eng asosiy vazifalaridan biri bo'lib qoladi. Kelgusi yilda jahon savdo tashkilotiga a'zolik masalasi hamda Yevropa ittifoqi bilan keng qamrovli hamkorlik bo'yicha ishlarni faollashtirishimiz zarur. GSP plus tizimi doirasidagi imtiyozlarni mamlakatimizda samarali qo'llash uchun alohida dastur ishlab chiqishimiz kerak. O'zbekiston yaqinda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga kuzatuvchi maqom oldi. Ushbu tashkilotga
a'zo bo'lgan davlatlar bozoridagi to'laqonli ishtirok etish uchun milliy texnik tartibga solish me'yorlarini ularning talablariga moslashtirish bo'yicha ishlarni jadallashtirishimiz zarur. Kelgusi yilda korxonalarga xomashyo sotib olish va eksport mahsulotlar ishlab chiqarish uchun eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasidan 100 million dollar ajratiladi. Eksport qiluvchilarga chet elda savdo uylari va do'konlar ochish hamda reklama xarajatlarini 50% qoplab beriladi. Umuman, hukumatga kelgusi yilda tovar va xizmatlar eksportini kamida 20% ga oshirish vazifasi topshiriladi. Hurmatli parlament a'zolari, islohotlarimiz xalqimizning kundalik hayotida o'z ifodasini topish, kutgan natijalarimizga erishish ko'p jihatdan davlat boshqaruvidagi samaradorlik bevosita bog'liq. Shu maqsadda kelgusi yilda quyidagi vazifalar amalga oshirishimiz lozim. Birinchidan, davlat boshqaruv idoralari faoliyatini tubdan takomillashtirish talab qilinadi. Ko'pgina vazirlik va idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashgan. Bu ham eng katta bizning kamchiligimiz. Yana bir marta aytaman. Ana shu vazirlar o'tiribdi, vazirning o'rinbosarlari eshitdi. Ko'pgina vazirlik va idoralarda idoralar faoliyatida qaror qabul qilish haddan tashqari markazlashgan. Ularning vazifalari aniq va to'liq belgilanmaganligi sababli faoliyatlarida bir-birini takrorlash holatlari mavjud. Sababi vazir o'rinbosarlari o'rinda bugun rahbarlari masalani hal qilish javobgarlikni o'ziga olish tashabbus ko'rsatishda yetarli bilim va malakaga ega emas. Men bu to'g'risida aytdim, bu ham to'g'ri. Mana shu eng katta bizda g'ov, mana shu o'rta bo'g'in. O'rta bo'g'in rahbarlar masalasi hal qilishimiz kerak. Vazir o'rinbosarlari o'zlarini o'rta bo'g'indagi odamlarini o'qitish kerak. Vazir har oyda bir marta o'rta bo'g'in odamlarini zamonaviy bilimga, IT texnologiyalarga, tilga, umuman qodirmi yo'qligini bilishi shart. Ular nima uchun mas'uliyatni o'ziga olmaydi? Yo bilimi yo'q. Men o'sha aytdim, mana shuni qaytarmoqchiman. Yo bilimi yo'q. Yo qat'iyati yetmaydi, yoki korrupsiyaga berilmas. Mana shu to'ppa-to'g'ri. O'rta bo'g'in bizga juda katta, mana shu hozirgi zamonamizda islohotlarimizga juda katta, nima deydi, bizga hozirgi zamonamizga, hozirgi talablarimizga mutlaqo noto'g'ri ish tashkil qilyapti. Shuning uchun yana bir marta hamma vazirlar mana shuni yozib, kelgusi yil hech kim kechirmaydi. Yo bilimi yo'q, yo qat'iyat yetmaydi, yo korrupsiyaga berdi. Afsuski, bunday rahbarlar aholi kutayotgan hayotiy muammolarni hal qilish o'rniga keraksiz qog'ozbozlik va natijasiz majlislar o'tkazish bilan ovora bo'lib qoldi. Hamma hokimlar ham, vazirlar ham, boshqa tashkilotlar ham qog'oz bilan majlis qancha qisqartirsak shuncha natija ko'p bo'ladi. Majlis ko'p, keraksiz majlis ko'p. Har bir soat majlis ham davlatni puli ketadi, davlatni vaqti ketadi. Yana bir jiddiy kamchilik shuki, raqamli texnologiyalarni keng joriy etish hisobidan xodimlar soni va ish jarayonlarini optimallashtirish choralari ko'rilmayapti. Shuning uchun hukumat ikki oy muddatda boshqaruvda bir-birini takrorlaydigan idoralar va funksiyalarni ortiqcha byurokratik to'siqlarni qisqartirish bo'yicha hujjatlar loyihalari tayyorlashdi. Bunda davlat boshqaruvi xodimlarining sonini o'rtacha 15%gacha optimallashtirish nazarda tutish zarur. Nima uchun men buni aytayapman? Mana men ko'pdan beri bu masala bo'yicha shug'ullanyapman. Qo'limga qalam olib, ko'p rayonlarda kerak bo'lsa bitta ikkita muallimlar nima ish qilishini bilmaydi. Nimaga mas'ul ekanligini bilmaydi. Bilmaydi. Nima kerak bor bizga unda qanaqa? Yoki kerak emas. Falon esterdan qolgan rayonda 60 ta odam o'tiradi. Kimga kerak u 60 ta odam? Oylik ekan. U albatta u 2 soat o'tirib boshqa ish bilan shug'ullanadi.
Onu kısaltıraylık, aylıkını köpaytıraylık, masuliyetini köpaytıraylık. Bana ne makul şerek biz? Gelgüsü ile ahirge kadar elektron devlet hizmetlerini 60 dage köpaytırıp, ularının 300 dage, 300 dage masafavi hizmetler ulusu ise kamında 60% yetkazımız zarur. İkinciden, başkaro idaralarının hududi masalalarını hal kılıştaki masuliyet ve cevapgarlığı kuşaytırıladı. Gelgüsü yıl başıda her bir vazirlik iş öz işini mana shuni hamma vazir agar kelajakda mana shu islohotlarga xayrxoh bo'lib vatanimga, xalqimga xizmat qilaman desa mana shuni yozib olish kerak. Kelgusi yil boshidan har bir vazirlik o'z ishini tuman, shahar, qishloq va mahalla kesimida rejalashtiradi va tashkil etadi. Vazirlar va ularning o'rinbosarlari faoliyatiga tuman, shahar, qishloq va mahallada amalda qanday o'zgarish bo'lganiga qarab baho beriladi. Bosh vazir o'rinbosarlari o'zlarining vazirlari, o'zlarining tarmoqlarini, o'zlarining uy tizim rahbarlari va xodimlarining yangicha talabga va zamonaviy axborot texnologiyalariga asosida samarali ishlashga o'rgatish va malakasini muntazam oshirib borish uchun mas'ul va javobgar bo'ladi. Endi bosh vazir o'rinbosari bo'lib chiroyli qilib yuratgan zamon bosh vazir o'rinbosari bo'ldingmi? Xalqimiz sizga ishondimi? Prezident senga ishondimi? Aravani tort. Tortmasa kabinetda o'tirib bir zamon tugat. Har bir vazirlikdagi vazir o'rinbosari bilan bugundi o'rta bugundagi odamlarni 5 kun o'qitish kerak. Har oyda 5 kun o'qitish kerak. Har birini bilish kerak bosh vazir o'rinbosari. Qishloqda qaysi rayon hokimini o'rinbosari nima qilyapti? Kim bilish kerak? Tarmoqda rahbari shu bosh vazir o'rinbosari, lekin ming afsus prezident borsa ikkilab boradi, qo'pol bo'lsa. Deputat va senatorlar o'zlari saylangan hududlardagi muammolar tegishli vazirlik va hokimliklar tomonidan qay darajada hal etilayotgani doimiy o'rganib nazorat qilib borishlari kerak. Nimaga desangiz, deputatlarimiz va senatorlarimiz o'zlari saylangan joyda ahvolni hammadan yaxshi biladi. Biroq biz talab qilib, og'ayni, siz qachon bizni ko'chalarimizga vazir bo'lib kelib ketdingiz? Qachon ma'uningiz kelib ketdi? Nima sharoit qildingiz? Bizni mahallaga qachon kelyapsiz? Deputatlar, senatorlar talab qilsam, men o'ylayman, bizdan faqat va faqat xalqimizga yaxshi bo'ldi. Talab qilinglar, javob beringlar, chaqiringlar, komitetga chaqiringlar, oliy majlisga chaqiringlar, viloyat, rayon, shahar kengashiga chaqiringlar. Chaqiringlar rayon rahbarlar. Hamma imkoniyatlar berilgan. Yo'q edi bunday narsalar. Shu o'rinda yana bir masala, tuman, shahar va mahalla boshqaruvida samaradorlikni oshirish uchun xodimlar soni va maoshini hududning o'ziga xosligi va ish hajmidan kelib chiqib belgilashimiz lozim. Masalan, Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida 150 mingdan aholi yashaydi. Urgut tumanida 500 mingdan ortiq aholi yashaydi. Yoki Shayxontohur tumanining aholisi qariyb 350 ming, Bektemirda esa 46 ming. Lekin ushbu tumanlarda boshqaruv xodimlari soni va ularning ish haqi bir-biridan katta farq qilmaydi. Bu adolatsizlik. Shuning uchun hukumat ikki oy muddatda o'rta va quyi bugun boshqaruv idoralarining faoliyatini tubdan takomillashtirish, ulardagi xodimlar soni va mehnatiga haq to'lash shartlari qayta ko'rib chiqish bo'yicha qaror loyihasi kiritsin. Biz buni nima uchun aytyapmiz? Mana o'zlaring ko'ryapsizlar, viloyatlarga, Toshkentda Chilonzor tumaniga, Xorazmga, Qashqadaryoga oxirgi paytlarda umuman oldin ham shu edi, lekin hozir yangi tizim joriy qilyapmiz. Endi mana shu iqtisodiy kompleks, har bir rahbari mahallaga borib, mahallada qanday iqtisodiyotni barqaror qilish kerak, qanday shu 3000, 5000 aholini ertangi kunga ishonchni ko'p qandaydir kuchaytirish kerak. Ishonchini kuchaytirish uchun qanday iqtisodiy omillar yaratish bo'yicha chora-tadbirlar qilish vaqt soati keldi. Uchinchidan,
mahalli ijro organlari, vakillik idoralari hamda mahallaning institutsional asoslarini yanada takomillashtirishimiz lozim. Mahalliy hokimlik va kengashlar bundan 27 yil avval, ya'ni hokimlik instituti joriy etilgan dastlabki paytda qabul qilingan qonun asosida ishlamoqda. Bu hujjat bugungi islohotlarimiz talablariga mutlaqo javob bermasligini hisobga olib, tubdan yangilash zarur. Islohotlarimiz natijalari bo'layotgan o'zgarishlar va aholining kayfiyati avvalo mahallada seziladi. Shu ma'noda mahalla yorug' yuzimiz va vijdonimiz ko'zgusi desak to'g'ri bo'ladi. Ana studiyada ham hamma viloyatlarda hurmatli mahalla raislarimiz o'tiribdi. Sizlardan ham iltimos, endi dunyo qarashlaringizni o'zgartirib, o'sha iqtisodiy kompleks kelganda, yaxshi kelibsizlar, oldingi yemadlarni oldim, mumkin undaqa tartib yo'q. Hozir keladi emas, u yerda mas'ul va javobgar bo'ladi. 4 ta 5 ta bo'sh turgan joylar bor. 10 ta 12 ta korxonalar kichik katta ishlamay turibdi. Ularga kredit berish kerak, ularni sog'dan qo'llab-quvvatlash kerak, ularga bir tevoqa berish kerak. Ana shunda o'zgarishlar bo'ladi. Shuning uchun barcha darajadagi rahbarlar pastga tushib, o'z sohasi bo'yicha mahallalardagi muammolarni o'rganishi va ularga yechim topishi, odamlar sezadigan natija qilish shart va zarur. Bundan buyon mahalladagi ishlarni aholi, vazirlik, idoralar va hokimlarni ishini baholashda bosh mezon bo'ladi. Shuningdek, mahallaning nufuzini, uning resurs va imkoniyatlarini oshirish, xodimlarning moddiy ta'minotini yaxshilash bo'yicha dastur ishlab chiqishimiz zarur. Joriy yilda tumanlar byudjetiga qo'shimcha mablag'larning kamida 10%ini bevosita mahalladagi muammolarni hal etishga sarflash bo'yicha ishlarni boshlab, bu maqsadlarga birinchi marta 70 milliard so'm ajratildi. Endi mana hokimlar ham joyida o'tirgan rayon, shahar, mahallalar ham shuni yozib olsin, eksperiment tarzida boshqa pog'onaga o'tamiz. Endi bu vakolatni yanada kengaytirib, tuman byudjetidagi xarajatlarning 5%ini ham tuman byudjet xarajatlarining 5%ini ham ana shunday maqsadlarga yo'naltirish bo'yicha yangi tartib joriy etiladi. Buning natijasida bu yangi eksperiment orqali birgina misol uchun G'ishtivon tumanida 8 milliard so'm yoki Farg'ona shahrida 11 milliard so'm mablag' aynan aholi daromadlarini mana shu muammolarini hozirgi dolzarb deb hisoblaydigan muammolarni hal etish uchun qonuniy sarflanadi. Endi hozir oldin xohish bor, lekin mana shu bu yil eksperiment qilamiz. Nimaga desangiz, bu yil Oliy Majlisda byudjetimiz tasdiqlangan, lekin baribir shunga qaramasdan eksperimentga boramiz. Har bir rayonda mana shu byudjet xarajatlarini 5%ini mana shu quy pog'onadagi rivojlantirishimizga sarf qilamiz. Mahalla raisi va uning o'rinbosarlari vakolatlarini kengaytirib, ularga aholi muammolarini bevosita hal qilish imkonini yaratishimiz zarur. Bunda mahalla raisiga mana bu ham yangilik bo'ladi. Mahalla raisiga mahalliy kengash majlisida ko'rilishi majburiy bo'lgan masalalarni kiritish huquqini berish lozim deb o'ylaymiz. Mahalla raisi faqat hokimga emas, mahalla raisi xalqning ovozi, o'sha xalqning ovozi kiritish bo'yicha qonun kirgizamiz. Kengashga aytadi, mani mana u ko'cham bo'lmayapti, odamlarimizda svet yo'q, mana shuncha odamim kasal, shuncha odamim kambag'al, bu kengash, bu rayon hokimi va rahbarlar nima ish qilyapti, so'rovnoma yozadi, qonun bo'ladi. Mana shu ma'no o'ylayman, adolatli haqiqat bo'ladi bizning jamiyat.
mahallada ishlayotgan malakali va tashabbuskor kadrlarni davlat idoralari rahbarlik lavozimlariga tavsiya etish tizimi yo'lga qo'yildi. Mana shu akademiyamizga, davlat akademiyamizga topshiriq bo'ldi. Endi mahalla raislarini, uning o'rinbosarlari ham tizimli tayyorlaydi. Agar yaxshi mahalla raisi fidoi bo'lsa, katta-katta mahallalarimiz bor, 7000, 8000 mana Urg'ut, Shahrixon rayonlarimiz, katta-katta rayonlarimiz ko'p. Shulardagi mahalla raisini kerak bo'lsa hokim qilishga tayyor. Nimaga? Fidoi bo'lsa, vijdoni bo'lsa, odamlarni dardi bilan shug'ullansa, bir mahallada natija bergan bo'lsa, undan boshqa tajriba kerak emas, undan boshqa halollik kerak emas, undan boshqa natija ham kerak. Men o'ylayman, sizlar buni Qonunchilik palatasi va Senat Vazirlar Mahkamasi bilan 2021 yil 1-aprelga qadar mahalliy ijro va vakillik organlari hamda mahalla instituti faoliyatini tubdan takomillashtirishga oid yangi qonun loyihasi ishlab chiqsin. Ushbu hujjatlarda hokimlar va ularning o'rinbosarlari va maslahatchilarining vakolati, chegarasi, vazifasi va funksiyalarini aniq belgilash lozim. Nimaga javob beradi, nima uchun? Agar hududda mana shunday kamchiliklar bo'lsa, u muavin nima uchun oyligi olish kerak? Nimaga uni kengashga chaqirib ishdan olish kerak emas? Hammasini qonun. Men aytamanki, qonunlar haqiqatda xalqimizga mana shu ma'qul, xalqimiz tushunadigan tilda yozib, o'zimizga mos qonun qabul qilishimiz kerak. To'rtinchidan, korrupsiyaning har qanday ko'rinishiga murosasiz bo'lish kundalik hayot tarzimizga aylanishi shart. Bu illatga qarshi kurash barcha davlat organlari, siyosiy partiyalar, jamoat tashkilotlari, ommaviy axborot vositalari, umuman har bir fuqaro safarbar etilishi zarur. Korrupsiya bu o'ta og'ir jinoyat ekan va unga nisbatan murosasiz bo'lish g'oyasini farzandlarimizga yoshlik davridan boshlab sindirishimiz, ularga faqat va faqat halol mehnat va tadbirkorlik orqali daromad topishni o'rgatishimiz lozim. Shuningdek, korrupsiyani oldini olishda barcha davlat organlarida qaror qabul qilish jarayonlari mana shu ham yangilik. Endi barcha davlat organlari qaror qabul qilish jarayonlari ochiq va faqat va faqat ochiq bo'lishi ta'minlash hal qiluvchi ahamiyatga ega. Masalan, fuqarolarimiz joriy yildan boshlab ochiq e'lon qilayotgan davlat xaritalariga oid ma'lumotlardan foydalanib o'rinli masalalarni ko'tarmoqda. Moliya vazirligi 3 oy davlat idoralari byudjetdan tashqari jamg'armalarini daromad va xarajatlari davlat ulushiga ega bo'lgan tashkilotlar xaridlari davlat subsidiya va grantlariga oid ma'lumotlarni e'lon qilish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari oxirgi 2 yilda hokimlarning mana bitta raqamga e'tibor beringlar. 2,5 mingga yaqin qarori sudlar tomonidan bekor qilganligi, bundan buyon ularni qaror qabul qilishida ochiqlikning ta'minlash zarurligini taqozo etmoqda. 2,5 ming qaror bekor qilindi. Yo bilimsizlik, yo korrupsiyani asosi bo'ldi. 2,5 ming qaror. Shuning uchun mahalliy davlat hokimiyati idoralarining qarorlarini hisobga qo'yish va e'lon qilish bo'yicha elektron axborot tizimi joriy etiladi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi bir oy muddatda ochiq e'lon qilishni lozim bo'lgan ma'lumotlar ro'yxatini kengaytirish bo'yicha taklif kiritsin. Korrupsiyaga qarshi kurashishning samarali vositalaridan biri kadrlarni tanlash va ishga qabul qilishning ochiq tizimini yo'lga qo'yishdan iborat. Ushbu tizim asosida kadrlarni tanlashda eski usullardan voz kechib, ularning intellektual salohiyatini, ma'naviy fazilatlarini baholaydigan ochiq va oshkora tanlov tizimi joriy etiladi. Shuningdek, korrupsiyaning oldini olish bo'yicha davlat xizmatchilarining muntazam
bo'lsin, o'qitish va bilimini baholab borish tizimi yo'lga qo'yiladi. 5-da islohotlarimiz har bir insonga yetib borishi uchun qabul qilinayotgan hujjatlar ijrosini o'z vaqti va samarali ta'minlashimiz lozim. So'nggi 4 yilda barcha sohalarda keng ko'lamli o'zgarishlarni amalga oshirish bo'yicha 550-ta qonun qabul qilindi. 2000-ga yaqin farmon va qaror qabul qilindi. Lekin biz adolatli haqiqatli masalalar bilan mana shu maslahatlashmoqchiman. Joylarda barcha rahbarlar ham ushbu hujjatlarni mazmun mohiyatini tushunib berilgan imkoniyatlardan foydalanmoqda, aholi va tadbirkorlarga zarur shart-sharoit yaratilmoqda deb ayta olamizmi? Ayta olamaymiz. O'qimaydi, tushunmaydi, bilmaydi, intilmaydi. Amaldagi nazorat tizimi esa ko'proq formal tusga ega bo'lib, ijroni tashkil etishda muammolarni aniqlash va hal qilishga yo'naltirilmayapti. Shuning uchun kelgusi yilda bu borada yangi tizim, yangi ish tizimi joriy etiladi. Endi Adliya vazirligi, uning hududiy boshqarma va bo'limlarining asosiy vazifasi qabul qilingan hujjatlarni mas'ullarga yetkazish. Har bitta qaror, farmon, Vazirlar Mahkamasi prezident farmoni qarori nima uchun qabul qilinyapti? Kimga kerak, kimga oson yo'l, kimlarga imkoniyat yaratish bo'yicha aniq masalalarni mana shu Adliya vazirligi mas'ullarga yetkazish. Tushuntirish, har biridan tushuntirib, sen rayonda hokimi, mana mavun bo'yicha, mana bunday qaror chiqsan, tushundingmi buni? Yo'q. Tushunmasa tushuntirish kerak. Amaliyotga qo'llashga ko'maklashish va nazorat qilishdan iborat bo'ladi. Shu maqsadda Adliya vazirligiga zarur vakolat va resurslar beriladi. Shuningdek, qabul qilingan hujjatlar ijrosini tashkil etishda jamoatchilik ishtiroki va nazorati keng yo'lga qo'yiladi. Jumladan, jamoatchilik eshituvlari va jamoatchilik monitoringi tizimi joriy qilinadi. Bu jarayonga fuqarolik jamiyati ishlar, ommaviy axborot vositalari va fuqarolar ham jalb etiladi. Shuningdek, tahlillar asosida ijroga xalaqit berayotgan ortiqcha vazifa va funksiyalar qisqartiriladi. Davlat idoralaridagi ijro sifati va holatini viloyat, tuman va shahar xalq deputatlari kengashlarida, respublika darajasida esa Vazirlar Mahkamasi har oyda tanqidiy muhokama qilib borish amaliyoti joriy etiladi. Boshqa yo'limiz yo'q. Agar o'sha qabul qilgan qarorlarimizni qanday qiyinchilik bilan u qaror qabul qilinadi. Agar u qabul qilgan qarorlarni quy pog'onadagi rahbarlar buni yechmasa, xalqimizga yengilliklar yaratmasa, u qaror nima keragimiz? U qarorni bajarmagani uchun mana shu kengashlarda talab bo'ladi, quy pog'onadan, vazirlardan, Vazirlar Mahkamasi ishdan olishgacha talab bo'ladi. Ishdan olishgacha o'zim nazorat qilaman, boshqa yo'li yo'q. Hukumat, Adliya vazirligi, Davlat xizmatlarini rivojlantirish agentligi va Davlat boshqaruv akademiyasi bilan bir oy muddatda ushbu tizimning joriy etish bo'yicha zarur choralar belgilasin. Adliya vaziri Davletov barcha ommaviy axborot vositalari, jumladan televiziya orqali doimiy prezident qarorlari hayotda va nazoratda degan mavzuda ko'rsatuv va chiqishlar tashkil etib, xalqimizga islohotlar mohiyati va natijalarini yetkazib borish tizimi joriy etiladi. Deputatlar qo'llaydimi buni? Yo'q. Har kvartalda bir marta Adliya vaziri Senatda va
quy palatada hisobot beradi shu masala bo'yicha. Har kvartalda bir marta. Viloyat hokimlari kimni ishdan olgan, qaysi vazirni ishdan olgan hammasini chiqaradi. Endi shikoyatga o'rin yo'q bundan bog'liq. Agar mana shuni qilmasak, ko'p ishlarimiz qolib ketadi. Rahmat. 6-dan. Davlat va jamiyat boshqaruvida ayollarning o'rni va mavqeini yanada mustahkamlash islohotlarimizning eng ustuvor yo'nalishlaridan biridir. Xabaringiz bor, ayni paytda kasaba uyushmalari federatsiyasi boshlig'ida mutasaddi idoralar, banklar va hokimlar tomonidan joylarda uyma-uy yurib 6 milliondan ortiq xotin-qizlarning muammolarini puxta o'rganildi. Achchiq bo'lsa ham to'g'risini tan olib aytishimiz kerak. Bu o'rganishlarimiz natijasida 1 martda joylardagi ayollarimiz dardu hasratlariga to'la bo'lgan adolatli haqiqat yuzaga keldi. Adolatli haqiqat. It's true. Shular asosida ayollar daftari shakllantirilmoqda. Ularni kengga qiynayotgan ko'plab ijtimoiy, iqtisodiy muammolarga amaliy yechim topilmoqda. Bu ishlarga mahallalarda yangi tashkil etayotgan ayollar maslahat kengashlari ham yaqindan ko'mak bermoqda. Lekin bu hali ayollar muammolarini yechish uchun biz bajarishimiz shart va zarur bo'lgan ishlarni boshlanishi xolos. Bu hali birinchi qadamlarimiz. Biz mamlakatimizda istiqomat qilayotgan 17 milliondan ziyod opa-singillarimiz, qizlarimiz, onaxon va momolarimiz yuragidagi orzu umidlarini ro'yobga chiqarish uchun barcha imkoniyatlarni yaratib berishimiz lozim. Ayollarning andisha qilib biz erkaklarga ayta olmagan dardu tashvishlari, kundalik muammolari, orzu niyatlarini ularning o'zidan yaxshi tushunadigan inson yo'q. Xotin-qizlarning davlat boshqaruvidagi rolini oshirish bo'yicha olib borgan islohotlarimiz natijasida parlamentimiz yangi tartibining 30% ayollardan iborat bo'ldi. Viloyat, shahar va tuman hokimlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha maslahatchisi lozimi joriy etildi. Endi xotin-qizlarning jamiyat hayotidagi o'rni va nufuzini oshirish, ularga yangi imkoniyatlar yaratish bo'yicha navbatdagi qadam sifatida hayotni va ayollar muammolarini yaxshi biladigan faol va tashabbuskor opa-singillarimizdan iborat Respublika Xotin-qizlar jamoat kengashini tashkil etishni taklif qilaman. Kengashga bu borada katta tajribaga ega bo'lgan Senatimiz raisi Tanzila Kamalovna Narbayeva rahbarlik qilsa, nima deb o'ylaysizlar va qanday qo'llab-quvvatlaysizlar? Rahmat, o'tiringlar. Vaqt soat keldi. Ayollar muammosi senat darajasiga chiqaryapmiz. Senat darajasi. Boshqa yo'limiz yo'q. Yana bir marta aytaman. Qancha ayollarga e'tibor qilsak, qancha ularning kayfiyatini, hayotini yengil qilsak, hayotimiz o'zgaradi. Hayotimiz farovon bo'ladi. Bo'ladi, buni hammamiz inonishimiz kerak, ishonishimiz kerak. Boshqa yo'limiz yo'q. Kengashga mana shu joylardagi mana shu kengash, xotin-qizlar kengashlari faoliyatiga esa hokimlarning ushbu masalalar bo'yicha maslahatchilari rahbarlik qilishi eng to'g'ri yo'l bo'ladi. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha respublika va hududiy jamg'armalari yangi tashkil etilayotgan kengashlar ixtiyoriga o'tkazib berish maqsadga muvofiq bo'ladi deb hisoblayman. Ayollarning biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash hamda joylarda aniqlangan xotin-qizlar muammolarini hal qilish uchun byudjetdan qo'shimcha ravishda 1 trillion so'mdan ziyod mablag' yo'naltiriladi. Buning uchun Xalq banki tomonidan joylarda xotin-qizlarning tadbirkorlikka o'qitish, namunaviy biznes rejalarini ishlab chiqish va kredit olishda ularga amaliy yordam ko'rsatishni yangi tizimi joriy etiladi. Oliy Majlis palatalari va hukumat bir oy muddatda xotin-qizlarni
ularning jamiyatdagi va davlat boshqaruvidagi mavqeini yanada oshirishga qaratilgan yaxlit tizim yaratish bo'yicha taklif ishlab chiqsin. Yana bir muhim masala. Nuroniy otaxon va onaxonlarimizning har tomonlama qo'llab-quvvatlashimiz ham qarz ham farz. Respublika nuroniy jamg'armasi tomonidan keksalarga doimiy yordam ko'rsatish uchun uning moliyaviy imkoniyatlarini yanada kengaytiriladi. Buning uchun keyingi yilda ushbu jamg'armaga byudjetdan 100 milliard so'm ajratiladi. O'zgalarga parvarishga muhtoj bo'lgan 16 mingdan ziyod keksalarga yordam berish, ularning hayotini mazmunli tashkil etish uchun to'lovlar miqdori oshiriladi hamda ularga ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlar ko'magi kengaytiriladi. Shuningdek, Buxoro, Qarshi, Urganch shaharlarida yangidan tashkil etilayotgan sihatgohlarda hamda mavjud dam olish maskanlarida jami 25 mingdan ortiq nuroniylarning sog'lig'i tiklanadi. Markaziy televideniyamizda, telekanallarimizda namoyish etilayotgan otalar so'zi aqlning ko'zi ko'rsatuvi soni ko'paytiriladi. Mazmunan boyitilsa, shuningdek yangi nuroniylar maslahati mahallada gurun kabi yangi ko'rsatuvlar tashkil etilsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi. 7-dan erkin fuqarolik jamiyatining rivojlantirishga nodavlat notijorat tashkilotlari va ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlashni davom ettiramiz. Nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa instituslarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi faoliyatini joylardagi dolzarb muammolarni hal etishga qaratishimiz zarur. Ayniqsa, mavjud muammolarni aniqlash, ularni chuqur tahlil qilish, yechimlari bo'yicha taklif ishlab chiqish, ijrosi ustidan jamoatchilik nazoratini ta'minlashga ijtimoiy buyurtma asosida nodavlat, notijorat tashkilotlarining keng jalb etiladi. Bunday hamkorlikning eng avvalo ta'lim, madaniyat, tibbiyot, ekologiya, qurilish, kadastr, transport, kommunal xo'jaligi, bandlik, ijtimoiy xizmatlar ko'rsatish kabi muammoli sohalarda keng joriy etish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu ishlarni tashkil etish uchun kelgusi yil byudjetdan 60 milliard so'm yo'naltiriladi. Shu bilan birga Qonunchilik palatasida nodavlat notijorat tashkilotlarining doimiy vakili institutini joriy etishni taklif qilaman. Ushbu vakil quyi palata yig'ilishlarida ishtirok etish, qabul qilayotgan qonunlarga ta'sirchan jamoatchilik nazorati va ijtimoiy sheriklik masalalarini kiritish bo'yicha takliflar berish vakolatiga ega bo'lishi zarur deb hisoblayman. Navbatdagi muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Ommaviy axborot vositalari mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli o'zgarishlarni xolis yoritish bilan birga joylardagi mavjud dolzarb muammolarga davlat idoralari va jamoatchilik e'tiborini qaratib, ularning bartaraf etishga barcha darajadagi rahbarlarni da'vat etib, undab kelayotgani alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Ular tom ma'noda 4-chi hokimiyatga aylanib bormoqda. Achchiq va tanqidiy materiallar joylardagi ko'plab amaldorlarga yoqmasligi, ularning tinchini va halovatini buzayotgani ham bor gap. Lekin oshkoralik va so'z erkinligi bu davr talabi, bu O'zbekistondagi islohotlarning talabi. Biz o'tgan 4 yil davomida jamiyatimizda oshkoralik va ochiqlik, so'z erkinligi muhitida yashash va ishlashga asta-sekin o'rganib boryapmiz. Qiyin bo'layapti, lekin o'rganyapmiz. Adolatli jurnalist va blogerlarning tanqidiy chiqishlari, eskicha qolipda ishlayotgan rahbarlarning faoliyatidagi xato kamchiliklarni ko'rsatib, ularni ish uslubini o'zgartirish va mas'uliyatini oshirishga majbur qilmoqda. Bundan buyon har bir davlat organi o'z kundalik faoliyatida ommaviy axborot vositalari bilan yaqin muloqot va hamkorlikni yo'lga qo'yishi zarur va shart.
Bu boradagi mavjud qonunchilikning liberallashtirish yo'lida tashlangan dadil qadamlarimiz dalili sifatida kuni kecha jinoyat kodeksi, matbuot orqali tuhmat va haqorat qilish kabi moddalari bo'yicha ozodlikdan mahrum qilish shaklidagi jazo choralari bekor qilindi. Kelgusi yilda ham so'z erkinligini ta'minlash, ommaviy axborot vositalari har tomonlama rivojlantirish, jurnalist va blogerlarning erkin faoliyat yuritish uchun huquqiy asoslar yanada kuchaytiriladi. Mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichga ko'tarishning dastlabki davrida ommaviy axborot vositalarini keng qo'llab-quvvatlash, ularni himoya qilish, davlat idoralaridagi axborot xizmatlari faoliyatini yo'lga qo'yish va rivojlantirish maqsadida ommaviy axborot va kommunikatsiya agentligi tashkil etilgan edi. Axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligi, hammalaring bundan xabardorsizlar. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari sohadagi islohotlarning yangi bosqichga ko'tarish, ularning yanada rivojlantirish eng asosisi mustaqil faoliyat yurishishni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida agentlik faoliyatini tanqidiy qayta ko'rib chiqish lozim deb hisoblayman. Hurmatli deputat va senatorlar, inson huquq va erkinliklarini kafolatli himoya qilish, qonun ustuvorligini ta'minlashga qaratilgan islohotlar yangi yilda ham ishchil davom ettiriladi. Xabaringiz bor, so'nggi 4 yil davomida sud huquq sohasini isloh etish borasida dadil qadamlar qo'yildi. Bu yo'nalishdagi ustuvor masalalar yuzasidan 40 dan ortiq qonun, farmon, qarorlar qabul qilindi. Adolat bu davlatchilikning mustahkam poydevoridir. Adolat va qonun ustuvorligini ta'minlashda esa sud hokimiyati hal qiluvchi o'rinni egallaydi. Shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsa, shu borada hali qilayotgan ishlarimiz juda ko'p. Birinchidan, yangi yildan boshlab joriy etilayotgan bir sud, bir instansiya tamoyili sud qarorlarining adolatli, qonuniy va barqarorligini ta'minlashda bosh mezon bo'lishi lozim. Hozirgi kunda viloyat sudlari chiqargan qaror ustidan berilgan shikoyatlar shu sudlarning o'zida ko'rib chiqilar edi. Birgina 2019 yilda viloyat sudlari qabul qilgan 13 mingga mana shunday qaror Oliy sud tomonidan o'zgartirilgan va bekor qilingan. Mana tasavvur qiling, 13 mingga yaqin mana shunday qaror. Kelgusi yildan boshlab bir-birini takrorlaydigan sud bosqichlari qisqartiriladi. Odil sudlovga xos bo'lmagan ishlarni nazorat tarzida ko'rish amaliyoti bekor qilinadi. Navbatdagi muhim masala, yangi yildan boshlab fuqarolik, iqtisodiy va jinoyat ishlari bo'yicha viloyat darajadagi 3 sudlar bitta sud sifatida birlashtiriladi. Bu yangilik aholi va tadbirkorlarga katta qulayliklar yaratadi. Shuningdek, kelgusi yildan sud muhokamasiga qadar sudda ishlarning dastlabki eshitish amaliyoti yangi tartib sifatida joriy etiladi. Bu nima degani? Bunda ishni to'xtatish yoki tugatishga asos yetarli bo'lsa, sud ishini avvalgiday tergov yo prokuraturaga qaytarmasdan o'zining yakuniy qarorini qabul qiladi. Yana bir muhim yangilik, investorlar huquqlarini munosib himoya qilish maqsadida Oliy sudda investitsiya, nizolar va raqobatga oid ishlarni ko'rish bo'yicha maxsus sudlov tarkibi tashkil etiladi. Endi yirik investorlar o'z xohishiga ko'ra nizoni hal qilish uchun to'g'ridan to'g'ri Oliy sudga murojaat qilishi mumkin. Sud tizimidagi raqamlashtirish yanada kengaytirilib, fuqarolarimizga sud binosiga kelib yurmasdan onlayn
tartibda murojaat qilish imkoniyati yaratiladi. Shuningdek, fuqarolar o'z arizalarini ko'rib chiqish jarayonini masofadan turib kuzatib borish mumkin bo'ladi. Ikkinchidan, jazoni ijro etish tizimida insonparvarlik tamoyilligini keng qo'llash borasidagi ishlar davom ettiriladi. Jumladan, xalqaro standartlardan kelib chiqib 25 ta manzil koloniyalar bosqichma-bosqich qisqartiriladi. Bundan buyon birinchi marta ozodlikdan mahrum etilgan shaxsga berilgan jazo yengilrog'i bilan almashtirilsa, u manzil koloniyaga o'tkazilmasdan to'g'ridan-to'g'ri probatsiya nazoratiga olinadi. Mazkur yengillik natijasida hozirgi jazo o'tayotgan 6000 nafar shaxsga o'z mahallasi nazorati ostida oilasi bag'rida bo'lishi imkoniyati yaratiladi. Shu bilan birga jazoni yengilrog'i bilan almashtirish va shartli ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma kiritish hozir jazo ijro etish organining qo'lida. Shu koloniyaning rahbari nima desa, o'sha bo'ladi. Bu ham adolatsizlik. Shuning uchun jazoni yengilrog'i bilan almashtirish va shartli ozod qilish to'g'risidagi taqdimnoma vakolati kiritish vakolati jazoni ijro etish organidan yangi tashkil etilayotgan insonparvarlik komissiyasiga o'tkaziladi. Uchinchidan, tezkor qidiruv, tergov va jazoni ijro etish sohasida qiynoqlarni oldini olish va tizimni tubdan takomillashtirish zarur. Ushbu holatlar hali ham uchrab turgani fuqarolarning jiddiy e'tirozini keltirib chiqarayotgani hamda mamlakatimizning xalqaro nufuziga salbiy ta'sir ko'rsatayotgani ham ayni haqiqat. Oliy Majlis palatalari, inson huquqlari bo'yicha milliy markaz qiynoqlarni oldini olish bo'yicha ombudsman vakolatlarini kengaytirish, shuningdek jamoatchilik nazoratini kuchaytirish yuzasidan 2 oy muddatda o'z takliflarini ishlab chiqishi zarur. Bunda ombudsman tomonidan har chorakda jamoatchilik vakillari bilan birgalikda tergov izolyatori va jazoni o'tash muassasalariga monitoring tashriflari tizimi yo'lga qo'yilishi kerak. Oliy Majlis palatalari har yili ombudsmanning qiynoqlarning oldini olish bo'yicha ma'ruzasini eshitib, bu illatga butunlay barham berish bo'yicha zarur chora-tadbirlar belgilashi lozim. 4-chidan. Xabarlaring bor, o'tgan yili 1995 yilgacha yurtimizga ko'chib kelganlar O'zbekiston fuqaroligini to'g'ridan-to'g'ri berish tartibi belgilandi. Shu bilan 50 ming nafardan ortiq shaxslarga fuqarolik olish imkoni yaratildi. Kelgusi yilda bu ishlar davom ettirilib, 2005 yilgacha mamlakatimizga kelib, doimiy yashayotgan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga ham to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi bersak, nima deysizlar? Bu o'zgarish bilan yurtimizda yashab kelayotgan yana 20 ming kishi O'zbekiston fuqarosi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bundan buyon yurtimizda 15 yil davomida muqim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi berishning doimiy tartibi joriy qilinadi.
Qadirli yig'ilish qatnashchilari, dunyoda kechayotgan murakkab jarayonlar, uzoq yaqin mintaqalarda kuzatilayotgan ziddiyat va to'qnashuvlar sharoitida biz yurtimizda tinchlik va xavfsizlikni ta'minlash borasida ishlarimizni yanada jadallashtirishimiz lozim. Kelgusi yilda mamlakatimiz mudofaa salohiyatini rivojlantirish bo'yicha islohotlarimizni davom ettiramiz. Xususan, qurolli kuchlarimiz qudratini, qo'shinlarning professional va jismoniy salohiyatini yuksaltirish, harbiy xizmatchilar va ularning oilalarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash hamda yoshlarimizning vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ishlariga alohida e'tibor qaratamiz. Kelgusi yilda jamoat xavfsizligini ta'minlash, har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha yangicha yondashuvlar joriy etiladi. Huquq targ'ibot idoralarini aholi osoyishtaligi va fuqarolar manfaatlarining chinakam himoyachisiga aylantirishga qaratilgan islohotlarimiz ishchil davom ettiriladi. So'nggi yillarda respublikamizda yuz bergan tabiiy va texnogen ofatlar, qish mavsumi suvda sodir bo'layotgan yong'in va boshqa ko'plab noxush holatlar bu borada mavjud tizimni yanada takomillashtirishni taqozo etmoqda. Yurtimizda barpo etilayotgan ko'plab yirik obyektlar va baland qavatli binolarda yong'in xavfsizligini ta'minlashning yangi tizimini tashkil etishimiz zarur. Shuningdek, sohaning moddiy texnika bazasini va kadrlar salohiyatini tubdan mustahkamlash lozim. Shu sababli 2 oy muddatda favqulodagi holat to'g'risidagi qonun loyihasi hamda yuqoridagi qayd etilgan muammolar yechimiga qaratilgan hukumat dasturi ishlab chiqilsin. Hurmatli senatorlar va deputatlar, qadrli mehmonlar, kelgusi yilda mamlakatimizning tashqi siyosatini amalga oshirishda quyidagi ustuvor vazifalarga ahamiyat beriladi. Birinchidan, O'zbekiston olib borayotgan ochiq, pragmatik va amaliy tashqi siyosatni inobatga olib hamda uzoq muddatli strategik maqsadlarimizdan kelib chiqqan holda tashqi siyosiy faoliyat konsepsiyasi takomillashtiriladi. Ikkinchidan, tashqi siyosatimizning ustuvor yo'nalishlari bo'lgan Markaziy Osiyo davlatlari bilan ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik, strategik sheriklik va o'zaro ishonch ruhidagi aloqalarimizni yanada mustahkamlashga alohida e'tibor qaratiladi. Murakkab pandemiya sharoitida biz bir-birimizga qanchalik bog'liq va kerak ekanimizni yana bir bor yaqqol namoyon etdi. Bu ijobiy tajribani chuqur o'rganish, yanada rivojlantirish maqsadida joriy yilda Toshkent shahrida Markaziy Osiyo xalqaro instituti tashkil etildi. Kelgusi yili Toshkentda mintaqamizning Janubiy Osiyo bilan munosabatlariga bag'ishlangan yuqori darajadagi xalqaro konferensiya o'tkaziladi. Shular qatorida Xiva shahrida UNESCO bilan hamkorlikda Markaziy Osiyo jahon sivilizatsiyalar chorrahasida global anjuman o'tkazish rejalashtirilgan. Uchinchidan, asosiy xorijiy sheriklarimiz hisoblangan Rossiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Turkiya, Germaniya, Fransiya, Buyuk Britaniya, Janubiy Koreya, Yaponiya, Hindiston, Pokiston, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqa qator davlatlar bilan ko'p qirrali va o'zaro manfaatli aloqalarni yanada kengaytiramiz. Tashqi ishlar vaziri va uning o'rinbosarlari hamda yurtimizning chet eldagi elchilari mazkur davlatlar bilan yangi yanada samarali ish tizimini joriy etishlari zarur. 4-chidan, biz qo'shni Afg'oniston zaminida tinchlik o'rnatishga qat'iy ishonamiz va bu ezgu yo'lda amaliy yordamni bundan keyin ham ayamaymiz. Afg'on muammosini hal etishga qaratilgan global sa'y-harakatlarga Toshkent xalqaro konferensiyasini ham mustahkam poydevor yaratdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Hozirgi kunda Markaziy Osiyoning Hind okeani bilan bog'laydigan trans-Afg'on transport yo'lagini barpo etish borasida dastlabki amaliy qadamlarni tashladik. Bu loyihani ro'yobga chiqarishning butun mintaqamizda barqarorlik va iqtisodiy o'sishni ta'minlashga beqiyos xizmat qiladi. Beshinchidan,
Birleşken Milletler Teşkilatı'nın başka nüfuzlu halkara ve mintaqavi tuzulmalar bilen yakın hamkorligini rivojlantirish masalaları doimi e'tiborimiz markazida bo'ladi. Joriy yilda respublikamiz ilk bor mustaqil davlatlar hamkorligi tashkilotiga raislik qildi va pandemiyaga qaramasdan ko'zda tutilgan 60 dan ziyod barcha xalqaro tadbirlar muvaffaqiyatli o'tkazildi. 70 ga yaqin muhim hujjatlar qabul qilindi. 21-22 yillarda O'zbekistonning Shanghai hamkorlik tashkilotiga raislik qilishi bo'yicha ham jiddiy tayyorgarlikni boshladik. 6-dan inson huquqlarini ta'minlash, so'z va diniy e'tiqod erkinligi bo'yicha erishayotgan yutuqlarimizni tegishli xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlikda ishchil mustahkamlab boramiz. Kelgusi yilda Birlashgan Millatlar Tashkiloti shaffofligida inson huquqlari bo'yicha ta'lim global forum, yoshlar huquqlari ularga bag'ishlangan butun jahon yoshlar anjumani, diniy erkinlik masalalari bo'yicha mintaqaviy konferensiyalarni o'tkazamiz. 7-dan dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi vatandoshlarimizning qo'llab-quvvatlash va ular bilan aloqalarimizni yanada mustahkamlash maqsadida vatandosh jamg'armasini tuzishni taklif etaman. Sakkizinchidan, jamiyatda millatlararo totuvlik va bag'rikenglik muhitini mustahkamlashga qaratilgan ishlarimizni sifat jihatdan yangi bosqichga chiqaramiz. Barchamizga ma'lumki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasi bilan har yili 30 iyul Xalqaro Do'stlik kuni sifatida keng nishonlanadi. Shu bois ushbu sana O'zbekistonda Xalqlar Do'stligi kuni deb belgilashni taklif etaman. Mintaqamizda butun dunyoda ekologik vaziyatni tobora yomonlashib borayotgani bizni jiddiy tashvishga soladi. Qo'shni davlatlar va jahon jamoatchiligi bilan birgalikda Orol dengizi halokati oqibatida yuzaga kelgan ekologik fojialar ta'sirini yumshatishga qaratilgan harakatlarni qat'iy davom ettiramiz. Dengizning qurigan tubida 100 minglab gektar o'rmon va butazorlar tashkil etilayotgan Orol bo'yi hududlarida amalga oshirilayotgan ulkan qurilish va obodonchilik ishlari xalqimizning yuksak marralar sari ruhlantirilmoqda. Bu borada Birlashgan Millatlar Tashkiloti bilan hamkorlikda tuzilgan Orol bo'yi mintaqasida inson xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ko'p tomonlama transformatsiya doirasidagi amaliy ishlarni yanada kuchaytiramiz. Aziz va muhtaram vatandoshlar, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tahlillariga ko'ra pandemiya xavfi hali uzoq vaqt saqlanib qolishi mumkin. Demak, insoniyat boshidagi sinovlar yana qancha davom etishini hech kim aniq aytib bera olmaydi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti, nufuzli ekspertlar prognoziga ko'ra, pandemiya butun dunyoda inqirozli holatlar, ijtimoiy keskinlik, qashshoqlik kabi muammolarni kuchaytirishi mumkin. Barchamizga ayonki, pandemiyadan keyin dunyoning ijtimoiy iqtisodiy manzarasi albatta o'zgaradi. Buni biz bir necha marta sizlar bilan muhokama qilganmiz. Mana shunday sharoitda kim yutadi? To'plagan tajriba shuni ko'rsatmoqdaki, kuchli va samarali boshqaruv tizimiga ega bo'lgan davlatlar pandemiya xavfini o'z vaqtida va bir yoqadan bosh chiqarib bartaraf etishga va bu kurashda yengib chiqishga qodir bo'ladi.
Bunun Özbekistan'ın pandemiya davridagi kurash tajribasi ham isbotlab turibdi. Lekin erishgan natijalarimizga mahliyo bo'lmasdan jahondagi vaziyatga sergaklik bilan qarab, barchamiz kim bo'lishimiz, qaysi vazifada ishlashimizdan qat'iy nazar mamlakatimizning milliy manfaatlarini ta'minlash haqida jiddiy o'ylashimiz zarur. Bugungi murakkab sharoitda yurtimizda boshlangan keng qamrovli islohotlar yangi O'zbekiston barpo etish sari tashlayotgan dadil qadamlarimizning bar davom bo'lishini ta'minlash eng asosiy vazifamiz bo'lishi shart. Global inqiroz sharoitida iqtisodiy va siyosiy barqarorlikni ta'minlash, joylardagi mavjud muammolarni manzilli hal etish, ko'makka muhtoj yurtdoshlarimizni qo'llab-quvvatlash, yoshlarimizning orzu umidlarini ro'yobga chiqarish, prezidentdan boshlab barcha darajadagi rahbarlarning bosh vazifasi bo'lmog'i darkor. Ana shu o'ta muhim vazifalarni amalga oshirishda asosiy talab davlat va jamiyat institutlari o'rtasida samarali hamkorlikni ta'minlash. Bu jarayonda natijadorlik va sifatni oshirishdan iboratdir. 2021 yilda davlatimiz va xalqimiz hayotida yangi bir katta siyosiy voqea prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Markaziy saylov komissiyasi bo'lajak saylov milliy qonunchiligimiz va umumiy e'tirof etilgan xalqaro demokratik tamoyillar asosida yuksak saviyada tashkil etilishiga alohida e'tibor qaratishimiz lozim. Birinchi navbatda saylov komissiyalari a'zolarini saylov qonunchiligi va xalqaro standartlar bo'yicha tizimli o'qitish kerak. O'tgan saylovlarda xalqaro kuzatuvchilar tomonidan berilgan maqbul tavsiyalarni milliy qonunchilik va amaliyotga tatbiq etish ishlarini davom ettiramiz. Bu muhim siyosiy kampaniya yangi O'zbekiston sharoitida saylovchilarimiz, barcha fuqarolarimiz siyosiy va huquqiy madaniyati, dunyoqarashi, grajdanlik pozitsiyasi yuksalib borayotganini yana bir bor namoyon etadi deb ishonaman. Aziz do'stlar, o'ylaymanki, bugungi murojaatnomada o'rtaga qo'yilgan ustuvor vazifalar bo'yicha parlamentimiz, siyosiy partiyalar, nadavlat tashkilotlar, ko'pni ko'rgan donishmand nuroniylarimiz, tashabbuskor yoshlarimiz, keng jamoatchilik o'z fikr mulohazalarini albatta bildiradilar. Hukumat bir oy muddatda ana shu ustuvor yo'nalishlar va vazifalar bo'yicha keng jamoatchilik tomonidan bildirilgan takliflar, fikrlar va mulohazalarni inobatga olgan holda 2021 yil davlat dasturini hamda O'zbekistonning pandemiyadan keyingi taraqqiyot dasturini ishlab chiqsin va tasdiqlash uchun kiritsin. Shuni ta'kidlash kerakki, o'z oldimizga qo'ygan marralarga erish uchun bizda mana shuni hammamiz bilishimiz kerak. Tabiiy resurslar ham, kuchimiz va imkoniyatimiz ham, salohiyatimiz ham yetarli. Ortimizda tog'dek tayanch va suyanch bo'lib turgan ko'p millatli olijanob xalqimiz, hayot yo'lidagi to'g'ri yo'l ko'rsatadigan mo'tabar nuroniylarimiz, mehnatkash oqila opa-singillarimiz, ilg'or va zamonaviy fikrlaydigan, dunyoda hech kimdan kam bo'lmagan azmi shijoatli yoshlarimiz bor. Eng muhimi, jamiyatimizda tinchlik, osoyishtalik, millatlararo totuvlik, bag'rikenglik va mehr-oqibat muhiti hukm surmoqda. Biz barchamiz yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik degan yagona maqsad atrofida birlashib, mas'uliyat va javobgarlikning chuqur his etgan holda fidokorona mehnat qilib, o'z orzu maqsadlarimizga inshaalloh erishamiz.
Yaxşı niyyətlər bilən cüdə kətdə maralarını özümüzgə bilgiləb olmaqdamız. 2021-ci ildə aldığımızda xər qaçangıdan xəm zarur ota muxum vazifələr turubdur. Əlbəttə, ulərgə eriş asan bolmaydı. Hayatımızın türlü sahələrdə muamma və kəmçiliklərimiz xəli cüdə yetərli. Cəylərdə işini doğru təşkil etməslik, ayrım rəhbərlərdə səviyyə və mələkə yetişməsliki, bürokratiya, korrupsiya xalatlarını laqayt Lik və beparvarlik qəbə nüqsanlar xəm barlıqı sır yeməz. Biz bularını barcasını özümüzgə yaxşı tasavvur edəmiz. Yolumuzda kətta qov bolub turgan tosqlarını bartaraf yetiş üçün başləngən islahatlarımızını ağışmazdan davam etdirəmiz. Şu nüqtayı nazarda qaraganda yangi ildə yana da kətta safar barlıq. Ruhuda işləşimizgə doğru gələdik. Asan bulmaydı. Mənə hamamızgə yana bir mətəyif boşman. Biz 20-ci il təcrübə artırdı. Lekin bu təcrübə şunu göstəyəbdi ki, unnanam köpraq, unnanam serğayrat bolub, halal bolub, pak bolub, adamlar bilən bamaslaqat işləşgə məcbur biz. Bulmasa nəticələr bulmaydı. Hayat aldığımızgə yana qanca sınav və muammalarını qoyuş mümkün və biz xər qanday xalatgə tayyar turuş Pandemiya bunu bizə öyrətdi. Mana şu pandemiya paytida iqtisodiyotimizni qanday rivojlantirish, nima-nima sinovlar, qanday muammolar hali boshimizga tushishidan qat'iy nazar biz saboq shundayki, biz shunga tayyor bo'lishimiz kerak. Lekin qanchalik qiyin va murakkab bo'lmasin. Yana bir marta aytmoqchiman. Qanchalik qiyin va murakkab bo'lmasin. Demokratik islohotlar yo'lidan hech qachon ortga qaytmaymiz. Oldinga faqat oldinga qarab boramiz va biz bunga har tomonlama qodirmiz. Chunki bugungi xalqimiz kechagi xalq emas. Bugungi O'zbekiston ham kechagi O'zbekiston emas. El yurtimiz hozirgi og'ir sharoitda barcha sinov va qiyinchiliklardan yanada kuchli va irodali bo'lib chiqmoqda. O'zining hayoti va taqdiri kelajagi vatanimizning taqdiri va kelajagi bilan chambarchas bog'liq ekanini chuqur his etmoqda. Hech shubhasiz o'z kuchimiz va imkoniyatlarimizga bo'lgan ishonch bizni 3-chi renessans poydevorini yaratishdek ezgu maqsad yo'lida birlashtirib, yanada kuchli va mustahkam qilmoqda. Bu intilishlar ulkan amaliy ishlarga aylanib buyuk xalq harakati tobora kengayib bormoqda. Bunday qudratli safda bo'lishning o'zi katta baxt va katta sharafdir. Barchamizga ana shu ulug' safda boshqalarga ibrat va namuna bo'lish Janajon vatanimiz, aziz xalqimizga farzandlik, mehri va sadoqati bilan xizmat qilish nasib etsin. Fursatdan foydalanib hammalaringga yana bir marta mana shu kirib kelayotgan yangi yil hammalaringga, xalqimizga baxt, saodat, omad keltirsin. Oilalaringga tinchlik, osoyishtalik tilayman. Ilohim, mana shu hamma bugungi aytilgan narsalarni Xudo taolo bizga madadkor bo'lib, kelgusi yil baxtli yil kelsin, omadli yil kelsin. Xalqimizni mana shu hamma qilgan niyatlarimiz amalga oshsin. Yana bir marta mana shu o'zim nomimdan, xalqimiz nomidan
hammalaringni mana shu kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklab, sizlarga sihat salomatlik tilayman. Albatta, bugungi aytilgan murojaatnoma juda marralar katta. Men bir narsaga ishonaman. Mana shunday qudratli xalq bilan, mana shunday fidoi xalq bilan, mana shunday niyatlarimiz bilan, ezgu intilishlarimiz bilan katta mana shu ertangi kunga inonib kelayotgan mana shu yoshlarimiz bilan, nuroniylarimiz bilan albatta bu marralarni amalga oshiramiz. Sog' salomat bo'linglar. Katta rahmat sizlarga. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Xonimlar va janoblar, O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va xalqiga murojaatnomasi munosabati bilan tashkil etilgan tadbir yakunlandi. Dear ladies and gentlemen, the official ceremony of addressing the Parliament of the Nation of Uzbekistan by the President of Uzbekistan is over.